Besh qo'l baravar emas, o'zi bor. Hali man 30 yildan beri elektrikman deb ko'ylagini yirtib chochib tashlaydiganlar bor. Shedevrlar. Yo'q emas, endi u o'sha 30 yildan beri o'sha sim tortayotgan odam bo'lsa, hali ham sim tortyapti. Qanchalik sifatli elektrotexnika mahsulotlari bilan ta'minlangan bozor? Bozor so'rayotgan sifatsiz narsa baribir yo'qolmaydi. Anta bir sim berib qo'yib, ertaga tepasiga chiqib olib, shu tirab turadida. Mana shu narsaga ishlab bo'lmaydi ular bilan. Mijozlarimizni o'zi ham uyiga ishlatayotganda kabeldan iqtisod qilsa qiladiki elektrikdan, lekin qo'yayotgan milliardlik toshi borku, bitta toshni chetdan olib kelib qo'yadi, lekin arzimagan o'sha bitta ikki to'rtta tosh qo'ysa, bitta toshiga zo'r kabel keladida. Bizaga Xitoyni kirib kelayotgani, man bir tarafdan quvonaman. Elektr energiya sohasi o'sha davlatni jon tomiri hisoblanadida, uni iqtisodini rivojlantiradigan, xavfsizligini belgilaydigan. Mana Rossiya ham nima uchun Ukrainani energetika sohasiga uryapti? Chunki u uni qon tomiri, yuragi, o'sha yerda qon oqadigan joy. Chetdan kelgan kabel biznikidan arzon bo'ldimi, demak u kabel emas. Uni ichida mis bo'ladigan bo'lsa, mis emas, alyumin bo'ladigan bo'lsa, alyumin emas. Faqat bizda mutaxassis zo'r yo boshqa bo'lgani bilan u yerda qandaydir, bilmayman, balkim o'zini farishtalari bordir, bir qandaydir yo'lga Shunaqa solib. Bu yerdagi byurokratiya baribir, qog'ozbozchilik, bu har kimni baribir yomon qiladi. Kabel keldiku, po'latga mis rangini berganda, po'latda u sechina zo'r, odamlar "Va" degan u. Magnit yopishtirsangiz, yopishyapti. Bu bizni fikrimiz, bu birovni fikrini o'zimiznikini o'tkazish yoki bizni fikrimiz to'g'ri degani emas, o'zimizni fikrimiz. O'zbekistonda bugungi kunda elektr energetika va elektrotexnika sohasi qanday holatda? Kadrlar masalasi, sifatli mahsulotlar va eng muhimi, bizni Xitoy bosib oladimi? Elektrotexnika, elektr energetika tizimi to'liq Xitoyga o'tishiga qancha vaqt qoldi? Albatta, bu savollar hammani qiynaydi. Aynan bugun shu savollar atrofida atroflicha suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, do'stlar, men Zoir Kenjayev, kuzatayotganingiz Quvvat YouTube kanali. Bugun biz ikkita mutaxassis akalarimiz bilan, Sarvar aka va Anvar aka bilan yangicha formatni boshlayapmiz, ya'ni bu Quvvat podkast. Podkast, qisqacharoq tushuntirib o'taman, bu ayrim bir mavzularda, bir qator mavzular ham bo'lishi mumkin, o'zaro suhbat, o'z shaxsiy fikrlari bilan o'rtoqlashish, ya'ni gurung. Aynan mana shu mavzularni biz bir qator ko'taramiz va sizlar bilan bo'lishamiz. Agar sizda qandaydir shu mavzular bo'yicha fikr mulohazalar bo'ladigan bo'lsa, albatta izohlarda qoldiring. Harakat qilamiz bu podkastni davomli qilishga va elektrotexnika, elektr energetika sohasidagi mutaxassislarni ko'proq jalb qilishga va sizdan so'rab qolamiz, kimlar bilan yana qaysi mavzularda suhbat qilishimizni xohlaysiz, albatta yozib qoldiring. Keling, do'stlar, birinchi navbatda mehmonlarimiz, aslida mezbonlarimiz bilan bir qator tanishib olsak. Birinchi Sarvar aka, o'zingiz haqingizda ozroq ma'lumot bersangiz. Men Sarvar Qurbonov, Namangan muhandislik pedagogika institutida shu energetika sohasi bo'yicha, ya'ni elektr energetika sohasi bo'yicha o'qiganman. Bakalavr, magistr, bundan tashqari keyin Toshkentga kelib aspiranturada o'qib, shu energiya tejamkorligi bo'yicha ilmiy ishlar qilib davom ettiryapmiz. Bundan hozirda esa SKB kompaniyasida elektrotexnik laboratoriya rahbariman. Va bir qancha O'zbekistonga kirib kelayotgan brendlar yoki bo'lmasam elektrotexnik uskunalarni sifati va ularni texnologik yoki injenerlik muammolari bo'lsa, shularni kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha ishlab kelaman. Demak, ekspertsiz, laboratoriya bor, O'zbekistonga kirib kelayotgan mahsulotlarni sifatini tekshirish bo'yicha shug'ullanasiz. Shunday. Anvar aka, o'zingiz haqingizda ozroq ma'lumot bersangiz. Mani ismim Anvar Gilmanov. Man EMC Energiya kompaniyasining ta'sischisi bo'laman. Elektrotexnika sohasida 20 yildan oshiq tajribamiz bor, ishlab kelamiz. U hozir 10 yillik, salkam 10 yillik kompaniyamiz mana shu elektromontaj ishlari bo'yicha shug'ullanamiz. Низковольтный часть lar bo'yicha katta bino, turar joylar bormi, boshqasi bormi, hammasini qilib kelamiz. Har xil kompaniya bilan qo'shma qilib совместно ishlaydigan ishlarimiz juda ham ko'p bu sohada va bu sohani rivojlantirish uchun Sarvar aka bilan birgalikda ham, boshqa joylarda ham birgalikda ishlab kelgan joylarimiz bor. Bu o'zimizni как бы, nima desa bo'ladi? O'zbekiston Respublikasidagi barcha elektrik energetik injenerlarni yig'ib, asosiy mutaxassislarni gruppa tashkil qilganmiz. Bu Anvarjon, men, yana bir nechta odamlar bilan shu sohada ishlaydigan va o'sha guruhda shu elektrik elektr energetiklarni muammolari yoki bo'lmasa mahsulotga bo'lgan e'tirozlari yoki qilgan ishlari bo'yicha ko'plab haligi nima, bahsli ishlar yoki bo'lmasam ishlarimizdan namunalar va ularni malakasini oshirish bo'yicha har oyda deyarli seminarlar qilib turamiz birgalikda. Xuddi shunaqa. Bu nafaqat Toshkentda, bu O'zbekiston bo'yicha xuddi shu ishlarni qilib boramiz. Seminarlar tashkillashtirib, boshqasi qilib, fikr almashib, nimanidir ham o'rganamiz, nimanidir o'rgatamiz, bir-birimizdan fikr almashgan holatda shu sohani rivojlantirishga harakat qilamiz. Juda yaxshi. O'rganish, o'rgatish masalasi juda muhim. Biz umrimiz oxirigacha baribir o'rganamiz, doimiy o'rganamiz. Qachondir inson hammasini man o'rgandim desa, o'sha kundan boshlab u kibrga beriladi. Shu o'rinda mavzuga sekin kirsak. O'sha sizni do'stingizni mavzusi, Alisher akani mavzusi. Bugungi kunda O'zbekistonda elektr energetikasi va elektrotexnika sohasining holati qanday deb bilasiz? Xo'sh, hozirda bu soha ancha tez rivojlanayotgan soha hisoblanadi bizda ham. Chunki bir avvalo qurilishlar, bundan tashqari ishlab chiqarish korxonalarini ochilishi yoki bo'lmasam eski tizimdagi ishlab chiqaruvchi korxonalar o'zini ishlab chiqarish texnologiyasini rekonstruksiya qilish yoki o'zgartirish bo'yicha juda katta ishlar olib borilayotgan vaqt. Lekin bizda avvalgidan qolib ketgan elektr sistemalarimizni hisobiga biz ancha orqada, ya'ni rivojlanishimiz tez bo'lishi mumkin, lekin baribir ham haliyam ancha orqadamiz. Bunga sabab eski tipdagi yoki bo'lmasam ancha yillardan beri ishlab xizmat ko'rsatish olib borilmayotgan yoki bo'lmasa majburlikdan ishlayotgan ko'p elektrotexnik uskunalarimga ega bir energetik tizimga ega davlat bo'lib qoldik hozircha. Qarang, mana men bilaman, oxirgi 3-4 yildan beri yiliga qanchadir milliardlar ajratilyapti. O'tgan yil ham 11 trillion ajratildi, adashmasam. O'shalar yangilanishga ketmayaptimi? Ular yangilanishga ketyapti, lekin hozir aytganimdek, o'ta tez rivojlanayotganligimiz hisobiga va eski sistemada qolib ketganimiz hisobiga rivojlanish bilan bu yerdagi sarflanayotgan pul bir biriga yetolgani yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, qilinayotgan rivojlanish ham bizda baribir, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, korrupsiya rivojlangan davlat hisobida statistikaga kirganmiz, qanchadir raqamdamiz. Sarflanayotgan sarflar ayrim paytda noo'rin yoki bo'lmasam zarur bo'lmagan joylarda ham foydalanayotgan joylarimiz bor. Buni hisobiga esa bizda, bilasiz, isroflar juda yuqori. Bu meni gapim emas, xalqaro statistika bo'yicha bizda Texnik elektr energiya uzatishdagi yo'qotishlarni yo'qotishlar aytyapsiz. Ha, yo'qotishlar biz statistika bo'yicha 15 foizdan 25 foizgacha deb bilinadi jahonda bizni davlatimizga. Bundan elektr tarmoqlarida yo'qotish 10-15 foizgacha deydi, ya'ni uzatishda. Bundan tashqari, bizda bir narsani sal aniqlik kiritish kerak. Yo'qotish deganda ikki xil yo'qotish bor: iqtisodiy va texnik yo'qotishlar bor. Bizda texnik yo'qotishlarni o'zi 10 foizdan oshiq, iqtisodiy yo'qotish ham demak shungacha boradida. Shunda tushunsam, manzilga ajratilgan narsa manzilga to'liq yetib bormayapti, yo'qolib ketyapti degan ma'noni aylantiryapsiz. Shunday. Bu esa narxga o'zaro ta'sir qiladida. Ha, unisi ham Bu bor. albatta. Ha, lekin ajratayotgan pullar katta miqdor desa ham, baribir shu sohaga kiritilyapti. Hozir hammamiz bilamiz, shu sohadagilarni o'zi biladi. Endi xalqdagilar, ko'pchilik bilmasligi mumkin. Shu sohada juda katta ishlar qilib borilyapti. Bu endi 30 yildan beri qilinmagan narsani endi 3-4 yilda yetib olish juda ham qiyin Juda masala. qiyin. Hozir katta ishlar ketyapti, juda katta ishlar ketyapti. Butun O'zbekiston bo'ylab butun liniyani yengillash, o'sha 500 kilovoltdan boshlab turib, o'sha mahalladagi liniyalarni, o'sha kabellarni, transformatorni yengillashgacha ketayotgan narsalar. Hozir aytayotgan summalar juda katta summa, ha, lekin shuncha yil mobaynida ajratilmagan summalar uchun bu unaqa katta emas. Hali yana shunaqa katta katta расход tejashlarimiz bor. O'zbekiston energiya sistemasini tizimli, yaxshi, sifatliga chiqarish uchun. Bizada o'sha badalini to'layapmizda. Bunday olib qaraganda, o'sha bir necha yillar davomida uxlab qolganimizni badalini to'layapmiz. Va tizimlarda mana o'sha o'tgan yil yozdamidi, statistika chiqqanda 33% transformatorlar hali o'rnatilganiga 30-40 yil bo'lgan. Hali ularni energiya yo'qotishi ham yuqori deyishuvdi. Mana shularni ham baribir o'zgartirish kerak. Endi ko'rish kerakda, uning uchun baribir, masalan, 40-yilda chiqqan. Transformator ham lekin hozirda yaxshi, sifatli ishlab chiqish mumkin. Bizda hozir aytib o'tganimdek, sarflanayotgan, ya'ni ajratilgan pul joyiga borishi kerakda. Masalan, o'sha transformatorni tekshirish mobaynida balkim u hali yo'qotish bo'lmagandir. Balkim biz o'sha transformatorda o'zini yo'qotishlari ortiq bo'ladigan o'zini shkalasi bor, pastda, yuqorida. Shu yuqori yoki pastda ishlatayotgandirmiz. Biz o'sha keltirilgan energiya tejamkor rejimda ishlatmayotgandirmiz. Shularni o'rganib, ko'r ko'rona sarflamasligimiz kerakda pullarni. Ayrim, masalan, loyihalar bo'ladi, endi buni xalq ham bilsa kerak, ayrim loyihalar ko'r ko'rona qilingan loyihalar ham borda. Masalan, katta transformatorlarni o'zi almashtiriladida, unga himoya vositalari yoki bo'lmasam o'sha podstansiyani o'zi kerakli bo'lgan qo'shimcha narsalar qolib ketadi. Vaholanki uni almashtirganingiz bilan bular himoya qiladigan yoki bo'lmasam ayrim narsalari bo'lmasa, u yangi qo'ygan narsangiz baribir o'zini aytilgan ko'rsatkichida ishlamaydi va uzoq yil ishlamaydida baribir. Xuddi shunaqa, chunki mana o'zimizda как бы kollaps bo'lganda ham xuddi shu narsani ko'rish bo'ladi. Bizada 400 talik transformator turgan joyda yonib ketsa, o'sha olib kelib turib, yana 400 talik transformator tiqib qo'yishyaptida. O'zi ko'tarolmaganda yonib ketyapti, yana o'sha yoqqa olib kelib turib, yangisini o'sha yoqqa tiqishyapti. U ham uzoqqa bormay, 1-2 kun ichida yana shu ahvolga keldida. Yana bitta qiziq joy bor. Bitta ikkita joyda o'sha 400 talik o'rniga yangi qo'yapti deyapsiz-ku. Boshqa joyda ishlab turgan eskini olib kelib qo'yilyapti. Bu transformator qo'yilyapti. Bu qanchalik effekt beradi o'zi? Endi bu 400 ni turgan joyiga ko'tarmagani u o'sha transformator нагрузка ga tushdi. Uni ustiga siz ko'proq qo'yishingiz kerak degani. U kamida 20-30% нагрузка dan kelib chiqib O'lchash bilan 50%gacha kelish kerak. qo'yish kerak bo'ladi. Buni hisob kitobi bor. Endi biz olyapmiz, mana bu yerda 100 lik transformator turuvdi, нагрузка si ko'tara olmadi. Boshqa joyda 250 turuvdi yoki 150 turuvdi, давай olib kelib o'shani qo'ydik. Va uni turganiga ham o'zi 30 yil bo'lganda boshqa joyda. Qanchalik effekt beradi bu? Bu Yo экстренный yechim uchun bo'ladimi? Экстренный yechim uchun ham ja bu qoyil yechim emasku, lekin siz hozir gapingizdan ham yana anaqa bor. Hozir sira emas, bir 2-3 yil ichida chet el davlatlaridan ekspluatatsiyadan chiqarib tashlangan transformatorlarni olib kelib, remont qilib, bu yerda kraskalab, biz, masalan, o'zimiz laboratoriyamizda ko'p joyda tekshirganimizda, masalan, 2,5 mingtalik degan transformator 2,5 ming bermaganligini hisobidan ayrim joylarda avariyalar, yonishlar, iqtisodiy zarar ko'rishlarni hisobiga tekshirishlar, sudlashlar, agarda, masalan, mas'ul odam bo'lsa, ko'rib turgan bo'lsa, chiqazsa sudlarda turgan joylar borda, masalan, sudlashib yotganlar bor. И keyin ayrim payt o'zimizda ham bor deb o'ylayman, chunki narx borasida ozgina arzonrog'iga uchish oqibatida mayli remont. Keyin yana bitta narsa bor, bizga Belarusdan yoki bo'lmasa Yevropadan kelgan, bu bizni yangi transformatorimizdan ham zo'r desa, shunga biz qandaydir Qiziq. qiziqib qolamiz, ishonib qolamizda. Ana. Rossiyani Nima deydi? texnikasi zo'r deymiz-ku. Ya'ni eski gap boru, hozir qancha chet elniki bo'lgan bo'lsa, yotib olib deydi. Xuddi shu gapda. Bor mayli. shunaqa narsa. Xo'p, unda o'z mavzusi bilan o'tdik. Elektr energiya narxlariga hozir yana qaytamiz. Mahsulot masalasiga mana o'tib oldik a. Hozirda qanchalik sifatli elektrotexnika mahsulotlari bilan ta'minlangan bozor? Yetarli deb o'ylaysizmi? Yetarli deb o'ylash masalasida endi qarang, endi nimaga nisbatan olishimizga qarabda. Qo'shni davlatlarga nisbatan oladigan bo'lsak, bizani davlat elektrotexnika sohasida ancha oldinda. Boshqa davlatlarga qaraganda, Qozog'iston bo'ladimi, Tojikiston bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, hammasiga nisbatan biz oldinda yuribmiz. Chunki bizda aholi ko'p, bitta ishlab chiqarish ko'p, boshqa narsaga nisbatan ancha rivojlanishimiz oldinroqda va именно muammolarimiz ko'p bo'lganligi uchun ham bizada shu sohaga himoya vositalari narsasi juda ko'p kirib kelyapti. Shu narsa boshqalarda narsa biza 5-6 yil, даже undan ko'proq yil oldingi duch kelgan muammolarimizga qo'shni davlatlarimiz endi duch kelyapti. Gaplashib turamiz, maslahatlashib turamiz, o'sha yerda mana bunaqa qilsa nima bo'ladi desam, mana bunaqa, mana bunaqa qilasan, qayerdan bilasan degan bo'lsa, bizada уже давно bu narsalar kelgan, sizlar endi yetib kelyapsizlar shu narsaga. Chunki ularni aholi soni bilan ishlab chiqarishiniki bizaniki shu 30 yildan beri hech narsa energiya sistema chiqaradigan narsasi rivojlanmagani bilan aholi soni bilan ishlab chiqarish ko'tarilib ketgan, ularda bo'lsa nisbatan foizi kamroq. O'sha uchun bizada unaqa muammolarimiz juda yam ko'p. Shu muammolarni yechim qilish uchun juda ko'p mahsulotlar kirib kelyapti, juda ko'p brendlar. Endi uni sifati masalasi уже ikkinchi masalada. Bu sifat masalasi bu yoqda-da. Ya bitta bizda emasku, ya biz ishlatadi. Sifat masalasi bizda. Yo'q, mana laboratoriyadan o'tadi-yu, to'g'rimi? Ha, o'tadi, Mahsulotlarni o'tasiz, tekshirtiradi sizga odamlar. Mana bizada UzTest bor. Bu standart bor. Tekshirilishadi. U yoqdan mana O'zbekistonga kirib kelgan biron bir mahsulot tekshirishsiz o'tmaydi. Tekshirishsiz sotish ham mumkin emas aslini olib qaraganda. To'ppa to'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin mana o'zi quyosh panellar sistemasini ichida ham yurganimizda yoki bu yoqda yurganimizda ham baribir g'alvirni tagida nimadirlar yotibdida. Endi unaqa narsa Tekshirganingizda hozir hammasi sifatli, hammasi narxiga javob bera oladi deb qanchalik javob bera oladi? Yo'q, ayrim paytda bu bozor talabi deymanmi yoki biz o'zimizda talabimiz deymizmi, ya'ni aholini ichida o'zimizda shu sifatsiz narsaga talab bo'lyaptiki, ya'ni narxga, masalan, davlat mana shu yerga 10 million so'mlik mahsulot borda, 20 million so'mlik seni xizmating, shuni qilib ber degan bo'lsa, bu 20 million so'mga qoniqmasdan yana bir 2 million yo 3 million olay deb turib kelayotgan mahsulotni sifatini o'zgartirib, masalan, Xitoyda ham, masalan, necha marta borgan bo'lsak, ularda ham aytadi: ГОСТ bor, lekin senlar bizga mana shunaqa narxdan chiqazib ber deb aytsang, biz majbur bo'lamiz. Sifatiga nimasiga tegadi, sifatini buzadi, nimasinidir o'zgartiradi. Даже chet el emas, o'zimizni O'zbekistondagi ayrim ishlab chiqaruvchilar ham xuddi shunaqa qiladi. Masalan, yaqinda ham gruppamizda ham bo'ldi xuddi shunaqa narsa. Ishlab chiqaruvchidan so'rayapman, nima bo'lyapti desak, shuni so'radi narxni va shuni sifati shunaqa bo'lib ketadi desak ham, mayli dedi deyapti. Demak, bozor so'rayapti ekan, sifatsiz narsa baribir yo'qolmaydi. Lekin hozirda sifatli mahsulot ham ko'p, sifatsizi ham ko'p. Ko'p, lekin nisbatan bu narsa ancha kamayyapti. Yo'q bo'ladi demayman, bu narsani yo'q bo'lishi Bozor judayam qiyin. saralayapti demak. Bozor saralayapti. Aholini, nima deydi, anavi, nima deydi, to'lash imkoniyati qancha oshgan sari ular ham sifatli mahsulot xohlayapti. O'sha uchun yaxshiroq, sifatliroq narsani ko'pchilik уже xohlab, mana shu narsa yaxshi bo'lsin, bitta qo'yyapman, shu bo'yicha qolsin, shu нормальный bo'lsin, shu texnikamni saqlasin, shu hammasini saqlasin degan narsalar bilan sekin sekin shu narsaga o'tib ketyapti. Elementar, misol uchun, 10 yilga ham bormaydi, 7-8 yil oldin hamma yoqda alyumin kabel edi. Uy ichida ham, boshqasida ham ГОСТ bo'yicha o'zi mumkin emas bu narsa, yozib qo'yilgan. U 20 yil oldin, 30 yil oldin yozilgan narsada mumkin emas, lekin hammada ishlatiladi. Nimaga? O'sha narsa arzon. Hozir odamlar sekin misga o'tishni boshlashdi, o'sha ПНП, ПУМ, boshqasiga o'tish boshladi. Hozir o'shandan boshlab yana уже misni sifatlisiga o'tish boshlangan hozirgi paytda. Kabelga oldin провод Kabelga, ishlatgan bo'lsa, endi hozir kabelga провод ga уже o'tyapti. ВВГlarga, boshqasiga o'tilyapti. Уже mana aholi soni уже Avval unaqasi bo'lyapti. uylarimizda o'sha АПНП lar bo'lardi. U ham endi Shunaqa edi. Elektr tortardi Xuddi montaj shunaqa. bilan. Xuddi shunaqa. O'sha hozir ilgari, misol uchun, o'sha 100 metr bilan aylantirishgan bo'lsa, hozir 1 kilometr yetmayapti. Elementar уже man ketyapti, shu narsani xohlayapti odamlar. Bo'lak bo'lak bo'lsa, mana bu часть da, misol uchun, o'sha UPSda o'tirsa, mana bu часть da generatorda o'tirsa, mana bunaqa bo'lsin, mana bunaqa himoya tizimi bo'lsin degan narsa talab bor уже. Bu narsa talab oshib chiqyapti. Bu turar joy, mana shu xonadonlar uchun gapirilayotgan gap. Katta binolar uchun уже qattiq talablar bor, undan hech qayerga chiqolmaydi. Siz Lekin hozir shu gapingizga Voy, xato. Siz Qattiq chiqadi. Endi аккуратный gapiryapsizda, lekin realizatsiya, aka, Ya, realizatsiya Qarang, eshiting. Hop. Mana bu choyxona, aka, baribir. Gurung, bu bizni fikrimiz, bu birovni fikrini o'zimiznikini o'tkazish yoki bizni fikrimiz to'g'ri degani emas, o'zimizni fikrimiz. Masalan, men davlat xaridlari yoki bo'lmasam shu tender boshqalarda qatnashaman. Qatnashsak, xaridlarda, tenderda, masalan, birinchi o'rinda sizni sifat, boshqa u bularingiz ko'rib Narx. chiqilgan bilan oxirida narx ko'rib chiqiladi baribir. Bu bir. Ikkinchidan keyin yana bitta narsa bor. Endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, o'zimizni mahalliy ishlab chiqaruvchilarni, to'g'ri, buni ko'tarish kerak, lekin sifati bo'yicha ham baholab turib keyin ko'tarish kerakda. Ayrim paytda aytadi, mahalliy ishlab chiqaruvchidan olasan birinchi deydi. Keyin undan keyin bunday bunda yo'q ekan va hokazo deb ko'rsatganingizdan keyin baribir yana narxga taqalaveradi. Narxga taqalgandan keyin ayrim payt shunaqa holat bo'lyapti. Paynetchi, oddiy telefonga sim karta sotadigan borku, shu ham tenderlarda qatnashib yutib olyaptida, firmasida bitta firma ochganda, keyin bizga chiqayotgan joylar bo'lyapti. Ishonasizmi, narxni arzonga. Keyin biz aytyapmiz, sen bo'pti, xo'p, man пусконаладка, releyka, ya'ni o'sha montaj ishlarini ham qilamizda katta kuchlanishlarda. Sen bu narxni qayerdan olding desak, tender o'ynaldi, sal arzonroqqa topamizku, mana bozorlarni ko'rdimku, nimadir u bu, hali u nyuanslarigacha ko'rib chiqqan, lekin Tushunmaydi. keyin kimdir, qaysidir azamat qilib beryaptida shuni, masalan, sifatsiz narsaga. Biz ko'p davlat tashkilotlar joyida ham borsak. Endi Shunga kim aybdor? Kim aybdor? Mijozmi, buyurtmachimi yoki unga o'shani taklif qilib qilib berayotgan mutaxassislarmi? Endi mutaxassis imkon darajada baribir yaxshi qilishga harakat qiladi. Hozirgi Demak, ular siz chala aytayotgan mutaxassislar. часть ingizda, mana Sarvar aka aytayotgan часть larini, bu asosan qaysi jihatdan olingan? Bu davlat anaqasi, tenderlarda o'ynalayotgan davlat buyurtmalarida unaqa, shunaqa. Boyagi aytganlaridek, korrupsiya. Man u to'g'risida gapirayotganim yo'q. Man частник lar to'g'risida gaplashyapman, xususiylarda. Man davlat tarafidan kamroq ishlashga harakat qilaman, iloji boricha ishlamaslikka harakat qilaman. Chunki xuddi shunaqa bo'ladi, mana shu korrupsiya bo'lganligi uchun arzon va tez pul bo'lmaydi, pul ajratilmaydi, cho'zilib cho'zilib turadi. Andan qarzga botib turgandan qilib, "Voy, ber, shu narsani qil, да, bitirishimiz kerak shu narsani", turadi. Anda bir so'm berib qo'yib, ertaga tepangizga chiqib olib, shu tirab turadida. Mana shu narsaga ishlab bo'lmaydi ular bilan. Man davlat korxonalari bilan ishlashni yoqtirmayman. Man u yerda tenderda qatnashishni ham umuman yoqtirmayman, chunki u yerda juda ko'p o'yinlari bor, boshqasi bor. O'sha uchun man tinchgina o'zimizani частный sektorda yura qolaman deb anaqa qilaman. Частный anaqa qilaman, hozir binolar qurilayotgan, торговый центр bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, shunaqa binolarda man aytayotgan narsam shu. U yerda lekin o'ngga chapga yurishingiz qiyin. Chunki частный dan уже davlat xizmatchilari kelib talab qilib oladi shu narsani. O'sha пожарка si bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, gazim bo'ladimi, hammasi уже qattiq talabini talab qilib oladi. Частный dan Chunki davlat xizmatchilari nimadir talab qilib oladi. Ha, endi u gazni qabul qilib olish kerak-ku. Ilgari paytda, misol uchun, bitta qurilishni topshirishingiz uchun где-то 36 ta dokument qilishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir paytda 80 ta. 80 ta hali yana qo'shilyapti. Man oxirgi mana bu avgust 25-sida chiqqan постановление da to'liq hali tanishib chiqmadim. Yana bitta ikkita narsa qo'shilgan bo'lishi kerak. Uchastkalarga Qo'shilaveradi. borgan sari ko'payyapti, borgan sari talab kuchayyapti. Aynan qurilish sohasida bu kuchaygani yaxshi. Narsa bo'lgani yaxshi, lekin слишком byurokratiya bo'lib ketgani ham uncha yaxshi emas. Talab bo'lyapti, shu narsa o'silyapti, shu narsaga yaxshiroq narsa ishlatishga harakat qilishyapti shu narsaga. Shunda man tushunmayapmanda. Hozir mana частный obyektlar qurilish bo'ladigan bo'lsa, unga 80 ta punkt qo'yayotgan bo'lsa, lekin davlat tashkil buyurtmalari bo'ladigan joylar, o'sha tender bilan bo'ladigan, bizda asosiy объем shu yerda. Asosiy xavfsizlik bo'lishi kerak bo'lgan joylar ham shu yerda. Va ular tenderda narxni pastga tushirilyapti va u daraja balki o'sha jarayonni, o'sha часть ni o'zgartirish vaqti kelgandir. Uniki ancha bo'lgan kelganiga. O'zi eskida shunaqa birinchi очередь o'sha yerda davlat tarafidan qurilayotgan binolarniki talabi kuchli bo'lishi kerak edi. Endi hamma narsa kelib shu byudjetga taqalib turib, o'shani siqib turib, boshqa joylarga bunisiga ham, bunisiga ham ishlatamiz deyotgani yoki o'sha qaysidir joylarga ketib qolayotgani, boshqasi sabab bo'lyaptimi, endi sabablarini qanchalik bo'layotganini man bilmayman. Endi uni ichida yurmaslikka harakat qilaman. Lekin nima deydi, talab o'sha narsani qurayotgan organ bilan o'sha narsani qabul qilayotgan organ o'zligi bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Tushunarli. Bitta telefon bilan hal bo'ladigan joy bo'lgandan keyin. Sarvar aka, assalomu alaykum. Biz boshqamiz. Shunaqa demoqchisizda, to'g'rimi? Shunaqa. Bo'ldi. Shunaqa, xuddi shunaqa. Bo'ldi. Boshqacha Tushunarli. emas, xuddi Unda shunaqa. bo'ldi. U yoqlarga o'tib ketmaymiz. Bayram yaxshi o'tkazib olaylik. Keyin yana bitta narsada, hozir Anvarjon aytgandi hisobiga ham, ko'pincha endi hozirgi aytdiku, baribir davlat, hozir gapiradigan bo'lsak, davlat tashkilotlari nima kiradi? Masalan, elektr tarqatish, elektr energiya ishlab chiqarish korxonalari kiradigan bo'lsa, birinchi o'rinda, masalan, yo'qotishlarimiz bizda yuqori dedikku. Shu yo'qotish narxga ta'sir qilayotgan bo'lsa, masalan, 1000 so'mlik elektr energiya bizni yo'qotishimizni hisobiga 1300 so'm bo'lib qolyapti deydigan bo'lsak, demak, o'sha yerda 1300 so'mga sotib turib, 300 so'mini mana shu sohada ishlayotgan xodimlarga oyligini ko'tarib yoki bo'lmasam shu ishlayotgan uskunalarini yaxshilab berish kerakda o'zi asli. Lekin bunaqa narsa yo'qda. Masalan, men ham davlat tashkilotida ishlab, boshqa qilib ishlagim keladi, ko'p foyda, lekin berayotgan oyligi va berayotgan sharoiti unga qoyil qolmaydida. Masalan, hududiy elektr tarmoqlarida ham ishchilarni man ko'p gaplashamizku. Oylik, ishonasizmi, o'zi ishlab topgan oyligini kutib yashaydida, haligi tashlamadilaringmi oylikni, tashladilaringmi, ularni aybi nimada? Masalan, o'shalar bizni elektr energiya sohasi o'sha davlatni jon tomiri hisoblanadida, uni iqtisodini rivojlantiradigan, xavfsizligini belgilaydigan. Mana Rossiya ham nima uchun Ukrainani energetika sohasiga uryapti? Chunki u uni qon tomiri, yuragi, o'sha yerda qon oqadigan joy. Bugungi kunda asosiy qurol energetika tizimi. Energetika davlatlarda. tizimi. To'ppa-to'g'ri. Shu tizimni ishlatib, qarab turayotgan odamlar qadrlanmas ekan, eng avvalo bu sohani hali berib isroflar yoki bo'lmasam biz aytganimizdek haligi nima deydi, korrupsiya yo bo'lmasam mahsulot sifatsizini tanlab, mayli bo'raveradi degan narsa bo'laveradi. Tushunarli. To'ppa Xo'p, to'g'ri. Endi nimaga o'tsak, shu mahsulot masalasi mayli, solishtirish masalasi. Mana hozir ichki ishlab chiqaruvchilar bor, mahalliy ishlab chiqaruvchilar bor. Kabel ham ishlab chiqaryapti, boshqa narsa ham ishlab chiqaryapti va Xitoydan ham kirib kelyapti. Ikkalasining raqobat darajasi va sifat darajasi qanchalik? Solishtiradigan darajada yoki shart emasmi? Mayli, men aytsam bitta. Qarang, endi hozir kabel deydigan bo'lsak, kabel mis o'zimizdan chiqadi. Agarda sifati bo'yicha, boshqa bo'yicha qilinadigan bo'lsa, bizniki zo'r chiqazib bera oladi bemalol. Lekin mana Anvarjon ham ishlatadi, chetdan kelgan kabel biznikidan arzon bo'ldimi, demak u kabel emas. Uni ichida mis bo'ladigan bo'lsa, mis emas, alyumin bo'ladigan bo'lsa, alyumin emas. Tekshirganimizda necha marta chiqyapti, qancha joy yonib ketyapti. Yong'inlar masalasi hozir gap tashlaymiz keyin, katta mavzu. Ha, u katta mavzu. Endi kabel masalasida aytayotganlaridek to'g'ri, bizada O'zbekistonga chet eldan kabel kirib kelishlar judayam qiyin va kam kamyot. Qaysidir proyektlarga maxsus qilib kabel olib kelishmasa, deyarli kirib kelmaydi, chunki asosan bizada endi mis ishlatilayotgan bo'lsa, mis o'zimizdan ishlab chiqaruvchilik hozir eng katta zavodlarimiz oltitami, yettita bo'ladigan bo'lsa, o'shani uch to'rttasi bu gigamollar bo'ladigan bo'lsa, mayda ishlab chiqaruvchilarni o'zi, bilmayman, 40tami, undan ko'proqmi. Ko'p. Juda ko'p. Endi uni orasida anavi sexchalarni misol uchun nazarda tutilmayapti. Bundoq zavod bo'lib ishlab chiqarib, o'sha narsani katta zavoddan kartonkasini olib, o'zlari ishlab chiqarib, boshqa qilib sotayotganda, o'sha narsani rivojlantirayotgan juda ko'p. Endi izolyatsiya masalasi уже yana bitta отдельный temali masala. Endi o'sha Xitoy ham qayerdandir ham oladi o'sha izolyatsiya narsasini, biz ham o'sha joydan olamiz. O'sha uchun kabel masalasida unaqa muammo joyimiz yo'q ishlab chiqaruvchilar Lekin bo'ladida. Bo'lishi mumkin. Ketsak. Lekin kabel tizimi bilan juda ko'p yong'inlar yuzaga kelyaptida, aka. Mana shu 2024-yilni o'zida Toshkentni o'zida qancha yong'in yuzaga keldi? To'ppa-to'g'ri. To'g'rimi? Ko'pchiligida o'sha kabel bilan bog'liq masala. Mayli, balki tergovda yotgandir, prokuraturada yotgandir, lekin o'zimiz biladigan kichkina kichkina joylarni o'zida ham hammasida kabel bilan va himoya avtomatlari bilan muammolar yuzaga kelyapti. Endi uni hammasini kabel deb bo'lmaydiku. Masalan, kabel agarda sifatli bo'lgan taqdirda ham, masalan, kabelda texnik xarakteristikasida necha gradus bukishligi, qanchada bukishligi, shunaqa narsalar yoki bo'lmasam o'shanga siz aytgandek himoya vositasini to'g'ri tanlash degan narsalar ham, kadr masalasida ham ancha muammolarimiz bor. Masalan, ayrim kabellarni 90 gradusga bukib bo'lmaydi to'la. Lekin bizda nechta joyda bukib tashlashadi? Щит ga tiqish uchun qancha bukib Har bitta tashlashadi? kabelni o'zini gradusi bo'ladi bukadigan. To'ppa-to'g'ri. O'shani Tipiga o'tsa mumkin qarab. emas. Xuddi shunaqa. U Himoya avtomatlar masalasini ham tugatib olaylik, keyin u yoqqa o'tamiz. Masalan, himoya avtomatlari masala, tizim, elektron qurilmalar masalasi. Mahalliy ishlab chiqarishda biron bir joyda bormi? Hozirgi kunda yo'q. Oldin bo'lgan. Ilgari bo'lgan bu narsanikini. Nega yo'q? Yo'q, shuni bilamanda man, nimaga yo'q hozir? Yo'qligini sababi ishlab chiqarish, bu sohada ishlab chiqarilayotgandan keyin bu juda zavod qurganingizdan keyin zavod tinmay ishlaydigan narsa bo'lishi kerak. Рентабельность bo'lishi kerak. Unaqa bo'lishi uchun bu eksport qiladigan salohiyati bo'lishi kerak bu narsanikini. U uchun, misol uchun, qo'shni davlatlarimizga, Yevropagami, boshqa joygami, qayerqadir ham sotish imkoniyatlarimiz bo'lishi kerak. Nafaqat O'zbekistonni. O'zbekistonni o'zi bilan mo'ljallaydigan bo'lsa, himoya vositalarini chiqarishlarnikini bu juda ham qiyin masala. Chunki zavodni nima, рентабельность i o'ziga to'g'ri kelmay qoladi. Shu uchun boshida ishlab chiqarish boshlagan, keyin mana shu narsani ishlab chiqarishlarni to'xtatgan korxonalar juda ko'p. Xuddi shu bu avtomatlarga ham tegishli, bu yoritish tizimlariga ham, boshqasiga ham, hammasiga tegishli. Kabellarni ham kelajagi shunga bormayaptimi? Yo'q, kabellarniki agarda biz tashqaridan keladigan kabellarni sifatini assalomu alaykum emas, chiroyli qilib agar tekshirib qabul qilib olsak, kabelda bo'lmaydi. To'ppa-to'g'ri. Chunki kelayotgandikini solishtirib, boshqa buni sechini qarshiligi bor o'zini, solishtirma qarshiligi, qanchadir metr izolyatsiyasini qalinligi, qancha kuchlanishda ko'tara olishi va hokazolar, hammasini solishtirsangiz, Laboratoriya tekshiruvi o'tkazilsa. O'tkazilsa kelmaydi bu narsa, qiyin juda ham. Chunki bizni o'zimizni kabel zavodlarimiz kabelni to'la ishlab chiqarmasdan chetga sotib turib, ular bizga qaytarib sotayotganlar bor даже. Yetkazish yo boshqasinikidan bizga kelishi mumkin sifatsiz, biz bilan raqobat qilaman degani sifatsiz kabel kirib kelishi mumkin yoki shunga teng kabel kirib kelishi mumkin. Endi qarang, mana Bu ham shu Rossiyadan masalada keladi. shunga teng kabel kirib kelishi masalasi bu Xitoyga borib taqaladi. Yo'q, Hozir shunga Xitoyga borib Yo'q. taqalmaydi, Rossiyaga borib taqaladi, chunki Yo'q, nafaqat kabelni aytyapman. Umumiy elektrotexnika mahsulotlarini aytyapman. Ha, unda to'g'ri. Man umumiy masshtabda aytyapman, elektrotexnika bozori. Mana biznesmenlar chiqib, Xitoy bizni olyapti, Xitoy bizni olyapti. Любой joyga kirsangiz, kim bilan gaplashsangiz, hamma yerda muammo shu. Xitoy bizni olyapti, Xitoy bizni olyapti deydi. Mana hozir bir ikki himoya avtomatlar bilan bir ikki zavodlar yopilgan deyapsiz. Va bizada hozir bilamiz, asosiy yetkazib beruvchilar Xitoy hisoblanadi, keyin Turkiyadan kelishi mumkin yoki Yevropadan kelishi mumkin. To'g'rimi? Endi ularni ham narxlari bor. Premium, standart, byudjet. Bizada boya o'zingiz ta'kidlab o'tganingizdek, xalqimiz premiumni juda kam ishlatadi. Shunaqa. Masalan, Schneider nimalarga juda kam ishlatishadi, premium klasslarga. Biza nimaga asosan o'rganganmiz? Standartga va O'rtacha. бюджетный ga. Tenderga qo'yilgan paytda ham narx o'ynaydigan bo'lsa, demak, bizaga byudjet yoki standart ketadi. Xususiylarda ham man ko'rdim, juda premium juda kam ishlatishyapti. Va bizda ertaga Xitoy to'liq уже himoya tizimlari hammasi bilan Xitoy kirib kelgan. Va ertaga o'zlarini mahsulotlariga o'zlarini kadrlarini ham kiritib yuborishi mumkinmi bizaga? Shu sohada детальный qilib gapirib o'tirmasmanu, lekin xitoylik kirib kelmoqchi bo'lgan katta brend kompaniyalar shu yoqqa o'ziga kirib kelmoqchi bo'lganlikda, endi buni distributsiyasini yo'lga qo'yishi, bitta tizimlashtirish, hammasini yo'l qilishi, shu taraflama bizani O'zbekistondagi savdogarlar yo'l qo'ymagan. Bozorga kirib kelib, bozorga berishmadi shu soha часть ida. Aynan endi hozir agar chegaralar ochilib, sal anaqa qilib, bemalol qilib qo'ysa, balki nimadir ham bo'lar, lekin ular kirib kela olmadiki, bozor bu yerda nima deydi, tizimlashib, egallanib bo'lingan. Часть da уже katta katta distribyutor kompaniyalar bor, undan keyin u yerda dilerlari bor, boshqasi bor, уже hammasi уже savdogarlar bir biri bilan bog'liq. O'sha uchun ular bir biri bilan tizimli bo'lgani uchun ularga yo'q, bermaymiz, sotmaymiz deyishdi. Pulini olish ham muammoda. Sotgin deb chiqishdi, sotgin deb anaqa qilishgan bo'lgan, shu narsalarni U yerda taklif sotishmagan, bo'lgan o'zi. Takliflar Bo'lgan, bo'lgan, juda katta ancha. summalarga. Lekin Xudoga shukur, bu narsalarni bizanikilar sotishmadi, qaytanga shu sohani rivojlantirishyapti. Bir paytlar ishlab chiqarish, mana shu yoritish tizimlarini, o'sha lampochkalar, boshqasi, hammasi shu yerda chiqqan, keyin o'sha narsa yopilib ketgan bo'lsa, hozirgi paytda mahalliylashtirish yana sekin sekin avjiga chiqyapti. Shu narsani o'sha kompaniyalar уже oyog'iga turgandan keyin faqat distributsiya bilan уже ishlab chiqarish bilan shug'ullanishni boshlagan. Lekin shunda Xitoydan o'rnak olsak bo'ladigan joyimiz bor. Masalan, necha marta ishlab chiqarishga borgan bo'lsak, ularda bitta shahar shu bitta, masalan, avtomat yo elektrotexnik tovar ishlab chiqaradigan bo'lsa, shu shahar shunga moslashtirilar ekanda. Bizda hozir nima deyildi, unaqa fermerlarni bog'lab berdiku, otin qurg'ur nima Klaster. deydi, klaster dediku. Ularda ham xuddi shu klaster narsa bor, lekin biznikidaqa klaster emasda, biznikidaqa ayda jo'lda bo'ldi emas, bitta klaster qilinar ekanda. O'sha shahar shu sohaga ishlab chiqarishga mo'ljallangan klaster. O'sha shaharda, masalan, hatto eng zo'r aytgan brendimizniki ham hamma mahsulotni o'zi chiqazmaydi. O'sha shaharda qaysidir запчасть ini chiqazib beradigan sex ham, bunikini chiqazib beradigan, yig'adigan ham, hammasini mayda chuydasigacha chiqazib beradigan bitta shaharda joylashganda va ular uzoqqa borib yurmaydi. Undan bu yoqqa olib kelish yo boshqa qilish, zakaz qilishda ham bir birini juda qo'llagan. Masalan, bu bunda bo'lmay qolsa, buni bundan olib, boshqa. To'g'ri, sotishda konkurensiya qilishi mumkin, ya'ni haligi raqobatlashishi mumkin, lekin ishlab chiqarishda bir biridan hatto ayrim paytlar bo'lgan, u bundan olib, o'zini brendini qo'yib sotib yo yetkazolmay qolsa, chiqazib bergin deb chiqazgan paytlari ham bo'lganda. Ayrim paytlar emas, hozir ham bor u. Но, endi demoqchiman, hozir ham ayrim vaqtlarda deyapman. Bizda ham, masalan, Akfa chiqazgan paytida avtomat faqat рубильник ka o'xshab qolgan, avtomatga ichida qo'ymagan, lekin narxi arzon edi. Lekin shuni ham, masalan, bir ikkita запчасть yo boshqasini bir ikkita uchta qilib yana ko'paytirilsa, yetib olsak bo'ladi. Lekin qiyin uni yetib olsak bo'ladi, chunki unga ishlatiladigan metallar hammasi bizda borda. Yo'q, o'sha mahsulot, bitta aka bilan suhbatlashganimda, biza hamma narsani qila olamiz, hamma narsamiz bizda bor. Shunchaki bizada o'zimiz ishlab chiqaradigan bo'lsak, narx Xitoydagidan 2 barobar qimmat bo'lib ketadi dedida. To'g'ri. 2 barobar narximiz qimmat bo'lib ketadi va buning uchun davlat subsidiyasi kerak dedi. Xuddi Ana shunday, Xitoyda ham xuddi shunday subsidiya. Investor boshlamoqchi bo'lsa ishni, davlat 100% subsidiya bilan kredit berishi kerak, 0% bilan, va 5 yil, 10 yilgacha kamida o'zini tiklab olgunicha unga tegmasligi kerak deyapti. Lekin bu tashqaridan O'zbekistonda mana shunday ishlarni boshlayotgan kompaniyalarga monopol deb biz pechat bosyapmiz. Xuddi shunaqa. Вот Shu tarafimiz yomon. bizda oltin o'rtaliq deydiyu, o'sha narsa yo'q deydi. Masalan, ichki ishlab chiqarish, mahalliy ishlab chiqarishni kimdir boshlayapti va biz unga to'liq hamma imkoniyatni berib tashlayapmizda, u monopoliyani xohlab qolyapti. Balki o'shani maydalab berish kerakmi? Masalan, Xitoyda man bilaman, biron bir liniya soha ketadigan bo'lsa, xuddi siz aytgandek, katta zavod bo'ladi, uni yonida mayda-mayda zavodchalar bo'ladi, unga detallarni beradi, katta zavod faqat сборка si bilan shug'ullanadi va asosiy testi bilan shug'ullanadi. Qolganlar unga yetkazib berish направление bilan shug'ullanadi. O'sha noldan boshlab, сырьё dan u oxirigacha va uni sotishi uchun global versiyasini ham tayyorlashadi va ichki bozor uchun ham tayyorlashadi va ichki bozorda ham raqobat kuchli va davlatni qo'llab-quvvatlashi ham yuqori darajada. Subsidiya. Nega bizada mana shu protsess noto'g'ri ketyapti? Ha, endi bizada льгота berilayotganda aynan shu soha. Rivoji uchun berilmayaptida, определенный bitta kompaniyaga berilyapti. O'sha uchun u как бы monopol bo'lib anaqa qilib qolyapti, keyin o'shani boshqa narsaga berishni xohlamayapti. Sohani rivojlantirish uchun hozir Sarvar akam aytib o'tganlaridek, bitta shaharda, misol uchun aytaylik, Samarqand. Samarqandda ishlab chiqarish, mana qaysidir regionda berilyapti, mana shu yerda elektrotexnika оборудование si ishlab chiqarish uchun, mana shu narsalar uchun mana bunaqa льгота. Xuddi shu aytganlaridek, misol uchun, avtomat ishlab chiqarish uchun ularda bitta shahar, misol uchun, lampochka ishlab chiqarish uchun bitta shahar, высоковольтный texnologiya uchun bitta shahar, mana shunaqa bo'lib tashlagan. Bitta joyda aynan shu narsaga uchun упор berilgan, shu narsa ishlab chiqarish ularda yaxshi. Rivojlanadi ham. Rivojlanadi. O'sha regionda, misol uchun, bizada hozir Ohangaronda katta промзона qurilyapti, juda ko'pchilik anaqa elementar shu часть imizda ham elektrotexnika rivojlanyapti, o'sha часть iga ham juda katta zavodlar qurilyapti hozirgi kunda. Shu yerga imkoniyatlar berish kerak. Aynan o'sha sohani o'sha yerda rivojlantiradigan bo'lsa, o'sha sohani o'sha yerda rivojlantiradigan subsidiyalari yaxshi, льгота lar yaxshi, o'sha qanaqadir ham qaysidir налог lardan ozod qilingan holatda o'sha beriladigan bo'lsa, Xitoy xuddi shu bilan ko'tarilgan. Aynan o'sha bitta joyda bo'lganligi uchun, bir biriga lokatsiyasi yaqin bo'lganligi uchun, kimdir nimadir ham oladigan bo'lsa, bu mayda zavodchilar deb hali aytilgandiki, mana bunaqa narsa, bitta avtomat uchun sizda ishlab chiqarayotgan, misol uchun, korpusi, boshqasi bo'lgan bo'lsa, bitta detali arzamagan narsa, o'shani ishlab chiqarish kerak. Hozir siz aytayotgandek, anaqasinikini ishlab chiqarish 2 barobar qimmat tushadiganda, u bitta narsani chiqarish uchun stanok tinmay ishlashi kerak. Bitta chiqarganda u millionta millionta chiqaradi, millionta chiqarganini 200 ta 200 ta 200 ta qilib, misol uchun, boshqa zavodlarga sotadi. O'sha uchun ularniki arzon chiqadi, chunki ishlab chiqarishda серийный katta miqdorda ishlab chiqarishingiz arzon tushadi, чем siz штучный qanaqadir qisqa qisqa muddatda narsalarni ishlab chiqarganingizdan ko'ra. Masalan, O'sha uchun O'zbekistonda bu narsani ishlab chiqarish agar eksport bo'lmaydigan bo'lsa, shu narsani eksport uchun ham shu narsani qanaqadir льгота lar qilib berishmasa, nafaqat ishlab chiqarish uchun, eksport qilish uchun ham shu narsani льгота sini qilib berishmaydigan bo'lsa, bu narsa sal qiyinroq masala. Qaysidir soha rivojlanishi uchun bularda xuddi shunaqa Xitoyda nafaqat o'sha yerda joyli льгота larni, u yerda таможенный larni часть lariniki bo'ladi, boshqasini, yo'l kirasiniki bo'ladi, hamma части bo'yicha льгота lar bor edi. Hozir ham. Hozirgi Hozir kunda kamaytirdi. Hozir bittama kamaytirdi. bitta Narx kamaytiryapti shunga va oshib boshladi. shunga oshib boryapti. Xuddi shu o'shanga oshib boryapti. Hozirgi kunda mana quyosh panellar часть larimizda ham Oshdi, narx narx minimumga tushuvdi. Yana Ana endi taqqa ko'tarilishni boshladi. Endi bundan buyog'i ko'tarilishni boshlaydi. Yo'q, qarang. Tushmaydi. O'sha mavzuni hozir odamlar noto'g'ri tushunadi va паника, quyosh panelchilar hozir birdan urib ketib qoladi. Shu narsa bu vaqtincha gigantlar o'yini, aka. Iyungacha. Endi bozor часть ida Tushundingizmi? O'sha shunaqa uchun bo'ladi. u narsa hozir bizada bozor narxni otib ketishiga sababchi bo'lib qoladi. Hozir bu masalani gaplashadigan bo'lsak. U Lekin vaqtinchalik normal hozir ham narx. Yo'q, oshdi, oshdi, Emas, narx oshdi. Yo'q, oshyapti, Oshdi. sekin sekin oshyapti yana. 12, 11,5 gacha tushuvdi, keyin 12,5 bo'luvdi, hozir 14,5 gacha Lekin chiqarishdi. shu 11,5 deganingizni sifati bilan 14 sifatini, masalan, biz ham olib kelib Aka, boshqa aka, qilgan o'sha bo'lsak, 12,5 dan sotib o'tirgan hozir 14,5 dan sotyapti. Biz Biz ham bilasizku. Biz o'zgartirmabmiz. Shunaqa. Bozor Sizlarki bilasiz. o'sha bittasi bilan qurib qoldingiz. Men har kim bilan ishlaganimiz uchun shu часть inikini sal контроль qilishga harakat qilamiz. Mana shu narsa shunaqa bo'lyapti. O'sha bozordan, chunki endi anaqa olib keladiganlar bilan olib Baribir ham Xitoy keyingi oy mana shunaqadan bo'lishi kerak deganda, o'sha hammaniki avtomatik ko'tarish, chunki u yerdan o'sha льгота larni bitta bitta yechish, chunki ularda necha yildan beri, 30 yildan beri bor ekan shu narsa, 30 yildan beri bor. 30 yildan keyin endi bitta bitta har yili nimanidir kamaytirib qilyapti va o'ziga davlat o'ziga ko'proq pul ishlaydigan qilyapti. Eslasangiz, Delixidi zavodiga borganimizda ham, Chintikiga ham borganimizda ham aytishgandi, mana модульный avtomatlar bizga как буханка, булка nonga o'xshagan narsa, davlat bizga shuni subsidiya qilmasa, biz buni chiqaza olmaymiz narxida, sizlarga sota olmaymiz. Biz shuni sotib, qo'shimchasiga mana narsalarni sotganimiz hisobiga foyda ko'ramiz, lekin sen davlat foyda ko'ryapsanu, ber demaydi, subsidiya berib turadi baribir deganda. Shunaqa narsalarni chunki agarda shu korxona shu mahsulotini yanada ko'paytirib, chetga sotib, eksport qilsa, valyuta kirib keladiku baribir. Bu esa davlatni iqtisodiga yaxshi. И keyin qancha ko'p valyuta kirib kelsa, bizda buni kursimiz dollardagi doim oshmaydida, boshqa davlatlarga o'xshab 20 yil, 30 yil stabil turadi yo bo'lmasam bir ko'tarilib, bir tushadi iqtisodimizga qarab. Bizda faqat ko'tariladi. Yana bitta narsa, biza o'sha hamkasblarimiz Xitoyga borganda, ularda dekada bo'linar ekanda, yillar. Bir 10 yillik biron bir sohani rivojlantirish uchun yo'naltirilar ekan, keyingi 10 yillik yana biron bir sohani rivojlantirish uchun yo'naltirilar ekanda. Bo'ladi, o'sha energetika tizimi, elektrotexnika tizimini rivojlantirish uchun yo'naltirildida ular mana shu soha bo'yicha. Bizada endi har yil alohida. Har yil rivojlanish uchun ishlaymiz-ku biz. Endi o'sha bozorda mana Xitoyni rivojlanishi deyapmiz. Bizaga Xitoyni kirib kelayotgani, man bir tarafdan quvonaman. Nafaqat Xitoyni. Biz ochildik-ku, oxirgi 4-5 yilda yaxshigina ochildik. 10-16 yillardan hisoblaganimizda ham уже 10 yil bo'lib qolibdi. Ochilganimiz nima uchun yaxshi bo'ldi? Biz hech bo'lmaganda yangi texnologiyalarni ko'rib ishlayapmiz o'shalar bilan. To'g'rimi? Ishlab chiqarish Oldin ochyapti. Rossiyadan kelganini ko'rardik, Germaniyadan orasida kelgan bo'lardi, Turkiyadan kelgan bo'lardi va u ayrim joylarda bo'lardi. Masalan, katta nimalarni aytyapmanda va ularni sanoqli odamlar bilardi. Bo'ldi. Qolganlar u bilan ishlay olmasadi ham, ko'rmasadi ham, boshqa brendni tushunmasadi ham. Hozir bizaga mayli sifatli bo'lsin, sifatsiz bo'lsin, hammasi kirib kelyapti va biz yangi-yangi texnologiyalarni ko'ryapmiz. Bu rivojlanishga, bilim darajasini oshirishga, manimcha, juda yaxshi stimul bo'ladi. Nafaqat naqa nima, ko'p xitoylik hamkorlar bor, kirib ishlab chiqarish korxonasi ochyaptida. Ular даже Xuddi shunaqa. yutqizib qo'ygan taqdirda ham zavodini ko'tarib olib chiqib ketmaydida. Bizga o'sha zavodi, narsalari u bu qoladi. Biz ko'proq arzon ishchi kuchini to'xtatishdi. Masalan, boshqa Bangladesh, boshqa davlatlardan ko'ryapmiz, ko'p joyda ishlayapti arzimagan oylikka, и keyin ertaga uni sifatini ham, uni xavfsizligini ham nazorat qila olmaysizku. И keyin bizni pulimizni rosa olib chiqib ketyapti u. Tashqari ketadi. O'sha ishlagan, haligi investitsiya kiritib yo boshqa qiladigan emas, ishlagani kelayotgani. Biz ham mana Rossiyaga, boshqaga borsak, bizdan so'raydiku, hujjat so'raydi, patent so'raydi, pul to'la, boshqa qil deydi. Shunaqa qildirish kerak, shunda biz qo'rqmasak bo'ladi. Shunda faqat bizga investitsiya kiritib, zavod quradiganlar, boshqasi kelib bizga bu yaxshi bo'ladi. Yangi texnologiya. Bizni nima uchun energetika sohasida ham ancha orqadamiz? Chunki bizda o'sha qotib qolgan eski texnologiya, eski narsada qolib ketganmiz ko'p joyda. Shuning uchun ham bizda, masalan, ayrim davlat arboblari ham hatto o'sha sohaga tushunmasa ham gapiraveradi, chunki bilmaydiki ikki Aka, sohani ko'p ichida nima gapirmang, bor. Qozoningiz oqarmaydi. Kosam oqarishi uchun endi bilmasam, uni masalan Hazil, hazil. o'sha sohada ham, bizni sohada ham, energetika sohasida ham mutaxassislar bor. Masalan, bizni akalarimiz, o'rtoqlarimiz kirib ishlayapti. Ayrim paytda ko'rasanda, bular haqiqatdan ham zo'r ediyu, nima berayotgan takliflari da yaxshi edi, nima uchun amalga oshmayapti ham deb savol ham berib qo'yasanda. Demakki, faqat bizda mutaxassis zo'r yo boshqa bo'lgani bilan u yerda qandaydir, bilmayman, balkim o'zini farishtalari bordir, bir qandaydir Shunaqa. yo'lga solib Bu yerdagi byurokratiya baribir, qog'ozbozchilik, bu har kimni baribir yomon qiladi. Endi Bu yerda mayli. kim sohada ishlab chiqqan bo'lsa, anaqa qilgan bo'lsa, bu yerda juda og'ir o'sha uchun. Keyin, masalan, O'zizga o'xshab qochib yuborishadi keyin. Soch haliyam qolgan paytda qochgan. Ya, Ha, biz sochdan. anaqa nima masalan, oddiy narsada isroflarni yo'qotish deb boshida ham aytdikku, shu yo'qotishni, isroflarni yo'qotishni ta'minlab beraman degan xususiy tadbirkorlar ham borda. Masalan, bizni kompaniya ham aytganmiz, aytgan, uning uchun uskunalar olib kelgan. Biz mana shu yerda qancha isrof borligini bilib, shuni yo'qotish to'g'risida anaqa qilamiz, menga mana shu hududni berasan va topgan pulimni qanchadir qismini menga berasan, чтобы shartnoma bo'yicha anaqaga. Keyin undan keyin sen, bu kelajagi bor narsada. Masalan, oldin 18% yo'qotayotgan bo'lsa, kimdir ishlagandan keyin 10%ga tushadigan bo'lsa, 8%ini mayli bir yil, 2 yil to'lar, keyin undan keyin o'sha qoladiku. Shu narsalarni qilishga yo'l qo'yib berish kerak. Bir paytlar bo'lgan, bir ikkita hududda xususiy tadbirkorlarga, masalan, elektr uzatishni berganda, o'sha tadbirkorlar o'sha hududni, men taniydigan odamlar, endi aytsangiz anaqa bo'ladi, zo'r qilib bergan, yo'qotishlarni kamaytirgan, o'g'irliklarni yo'qotgan, juda plyusga O'zi chiqib uchun bergan. ishlaydida u Ha, yerda. keyin tub bo'lgan, yana qaytarib olinganda, yana qaytarib olingan u narsa. Но demoqchimanki, biz agarda yo'qotishni o'zini shuni kamaytirsak, bizdagi o'zimizda buni hozir o'sish dediku boshida, 15% o'sishimiz kerak bo'lsa, biz yo'qotishni 15%ga kamaytirsak, haligi o'sayotganimiz ham hali sekinlaydida, biz yetib olamiz. Uni sarflayotgan pullarimiz hali sekinlab qoladi, yetamizda, o'tamizda. Bo'lmasa biz endi Qachon? internetda ham aytyaptiki, ChatGPTda ham O'zbekiston O'rta Osiyodagida haligi iqtisodiy tigr bo'ladi u bu deyapti. Agar shu ishlarni qilsak, tezlik bilan shu ishlab chiqarishimiz ham, chunki bizda hamma sharoit borda. To'ppa to'g'ri. Hamma narsa Hamma bor. yo'q bor, faqat bir kishi aytsa qilish emas, hamma endi, qisqasi, yaxshi bo'lib ketadi. Ha, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Inshaalloh. Sohamiz yaxshi o'zi, Hammasi yaxshi. Rivojlanishi yaxshi. Yo'q, Tigr inshaalloh soha zo'r. Ozgincha qoldi o'sha tigr bo'lishimizga. Chunki bizani soha nima, man xitoyliklar misol uchun kelishdan o'zim shaxsan misol uchun qo'rqmayman. Nimagaki, xitoylik bu yoqqa nima bilan kelyapti? Просто ishchilarni, o'zini специалист larini olib kelib, boshqasi bilan kelayotgan bo'lsa, lekin savdo bilan kelayotganlari juda kam. Nimagaki, bizani o'zimiznikilar yomon savdolashib qo'yadi. Savdoni Shunaqangi yo'lni qilishadiki, kirgizmaydi kerak. Joyi kelganda xitoylikni ip yecholmay qoladi. O'sha uchun ular u taraflama anaqa, aynan Sarvar akam aytganlaridek, ishlab chiqarishni aynan endi shu yerda qilishga harakat qilishyapti bular. Bu ishlab chiqarish bizada shu yerda bo'ladigan bo'lsa, bu qaytanga yaxshi-yu bu narsa. Turkiya ham shundan o'tgan. Albatta. Ha. Turkiya ham birinchi aytgan, sen mahsulotingni olib kirishing uchun qanchadir foizini bizda ishlab chiqazasan deb shart qo'ygan hamma davlatga. Shuning uchun Turkiyada hamma brend bor, hammasini zavodi bor. Iqtisodiy samarador bo'lsa ham, samarador bo'lmasa ham, что mahsulotini olib kirish uchun, sotish uchun haligi qanchadir foizini ana shu yerda zavodda qimirlab turadida. Endi bizada bunday narsa borda, akalar, xalqda mana fikr bo'ladiyu, fikrni, jamoatni fikri bu bo'layotgan reallikdan kelib chiqib o'zgaradi. Bizada mana Aksholak ochildi Qoraqalpoqda. Kompaniya chetdan keldi, qurdi va nechadir yil o'zi mahsulotni olib ketib qolgan, tashiydigan bo'ldi. Eltex keldi Germaniyadan va mana hozir Rossiyadan neft gaz kompaniyalar kelgan. Hozir birovlar aytyapti, o'zimiznikini o'zimizga sotyapti deb. Ya'ni bizada tashqaridan investor kompaniyalar, davlatlar kompaniyalar kirib ishlaydigan bo'lsa, bizada yomon tajriba va yomon xotiralar bor. Shuda ha. Bor. U mana shu masala cho'chitadi odamni. Ochiqlik yo'qda bizda. Ochiqlik. Chunki ayrim paytlarda bo'ldida, masalan, o'zimizda shu o'sha nima deydi, ayrimlar shunga yo'l qo'yib berishdiki, fransiyalik Haligacha qutulolmayapmiz. Abdujamol Abdulixo degan bitta o'zbegimiz, qora qoshimiz, как fransuz bo'lib kelib, bitta tashkilotni sotib olib, o'zimizni qora qoshlarni anaqa qilib ishlatib, o'sha tashkilotni cho'kmaguncha ketmadi. Cho'kib bo'lib, bitta bir narsa bo'lgandan keyin uni "Va, bu yaxshi ishlanmadi" deyapmiz. Vaholanki necha yildir ham u soqqasini qilib bo'ldida, pulni ishlab bo'ldi. Shunaqa holatlar bo'lib qolgani uchun xalqni, endi buni xalqni ayblash kerak emas, chunki Yo'q, xalq xalq demayapman, o'sha Yo'q, endi jarayon, tizim masalasi ketyapti, mexanizm. Xalqda уже unaqa bo'lib bo'lganda, bu deydi, chet ellik kirib ketsa ham ayrim paytda gumon bo'ladi. Bu deydi, o'zimizni qoraqosh shu o'zi chet ellik bo'lib kirib kelyapti deydi. Shunaqada. Shuning uchun hozir bizada o'sha stereotiplar shakllanganda, tashqaridan kiradigan odam investitsiya kiritayotgan bo'lsa ham, сразу unga negativ fikr paydo bo'ladi. Nimaga ertaga bu bizni mahsulotimizni olib ketib qoladi, yerimizni egallab oladi, materialni egallab oladi degan. Masalan, man shunday o'tirgan joyimda hozir qo'shilasanmi bu fikrga yoki qo'shilmaysanmi desa, ikkilanib qolaman. Aha, hammada shu. Sababi ochiq mexanizmni men bilmayman. Ular qanday kelyapti, qanday shartnoma qilyapti, nima bo'yicha ishlayapti. Bu Iqtisodiy sir deb qo'yadi. Savol bersang, iqtisod bu o'zimizni ikkita anaqa sir. Qanaqa sir bo'lishi mumkin? Davlat bu xalqni mulkini boshqaradigan tashkilot hisoblanadi endi. Как бы u bizni narsalarimizni unumli, samarali foydalanishimiz va haligi xaos qilmasligimiz uchun kerak bo'ladigan narsa. Nima uchun bizni narsamizni kim bilandir bizdan sir saqlab shartnoma qilish kerak? Chet davlatlarda hamma yoqda ochiqlaydi, referendum qiladi. Biz mana bunaqa qilmoqchimiz, qilsak maylimi? Mana bunaqa bo'lyapti, bu bunchasi bunaqa ketyapti, bu bunga ketyapti. Buni qoraqosh o'zbek qoraqosh emas, chet ellik bo'lgani bilan yo Dubayda offshore firmaniki emas, mana bunaqa deb. Endi baribir ichida bo'ladi. Eng rivojlangan Amerikada ham bor unaqa narsayu. Но, buni kamaytirib ochiqlansa Xo'p, siyosatga ko'p yaxshilanadi. o'tmaylik, o'zimiz sekin bu yoqqa qaytib olaylik jarayonimizga. Mana shu joyda bilim darajasi, masalan, deylik, 2022-yil noyabr oyida man kanal ochdimda. Nima uchun ochdim o'sha masalani? Quyosh panellar bo'yicha endi ilmiy ish qilib 2014-yildan beri yuribmiz. Sohada hech kim bilmaydi. Ko'pchilik bilmaydi va har kim har xil videolar qilib yotibdi. Xalqni bilim darajasi shu soha bo'yicha ayrim bir mutaxassislarniki bor. Umumiy массовый bilim daraja past. Va ishlaydigan mutaxassislar ham kam. Lekin davlat "Давай quyosh panel qo'yamiz" deyapti. O'sha paytda biz maqsad qildik, ham xalqni bilim darajasini oshiraylik, ham mutaxassislarni bilim darajasini oshiraylik. Shu orqali biz hozir mana o'ziga shukur, oxirgi bir yillikda ancha odamlar tushunib qoldi nimani nima ekanligini. Ancha tushundi. Mutaxassislar ham o'sha bir yil oldin noto'g'ri montaj qilganlarni qaytadan to'g'irlashyapti. Yoki aholi ham hozir oldin nima bo'lsa olib kelib o'rnattirib bersa xo'p deb o'tirgan odamlar hozir endi tortishyapti. Elektrotexnika sohasi ham, o'sha energetika, elektroenergetika sohasi ham biz Xitoy bilan kurashishimiz yoki Fransiya bilan kurashishimiz emas, balki o'zimizni bilan kurashishimiz birinchi yechim emasmi? Bilim darajasini oshirish. Kadrlar saviyasi, saviyali kadrlar masalasi hozir bizada qanchalik yetarli bu sohada? Bizda Va aholining bilim darajasi, mana Anvar aka, boya siz aytib o'tdingiz, o'sha oldin АПНП olardi, hozir ВВГ ga o'tdi. Aholimiz mana shu shiddat bilan rivojlanishga qanchalik tayyor va kadrlar darajasi, shu masalada gaplashaylik. Bizda endi kadrlar yetarli, lekin siz aytgandek malakali kadrlar sal kamroq. Sababi bizda dual ta'lim deydi, o'zingiz ham bilasiz, chet davlatlarda ishlab chiqarish bilan ta'lim birgalikda, hamkorlikda kamdan kam ishlaydida. Endi Hozir bizda shuni ustida ishlayapmiz. Ну, ustida ancha yildan beri ishlaymiz, menimcha yana ancha ishlasak kerak. Endi ishlash kerak, oylik ham Ha, olamiz. No, to'g'ri. Bunaqa ishlasak yana ancha siz aytgan muammo bo'laveradida, chunki bitta talab va taklifga qarab turib mutaxassis chiqarishimiz kerak va o'sha amaliyot bilan tajribani, nazariyani birgalikda olib ketsa juda zo'r bo'ladi. Lekin baribir nazariyasiz amaliyotga kirish bu ham xato, chunki nima qilayotganini o'zi tushunmaydi, foto память bo'lib qoladi xolos, buni qilsam bo'ldi ekan, o'zini maqsadi tushunmay qoladi. Shunaqalar juda ko'pda, aka. Bunaqa ko'p, lekin bizda o'sha men eng katta sababi dual ta'limda yo'qligi deb bilaman. To'g'ri, man fikringizga 100% qo'shilaman. Professional ta'lim va oliy ta'limni allaqachon keyingi bosqichga o'tkazish davri keldi. Bu haqida man shu 2 yildan beri yozaman kanalimda, videolar endi ko'p qilmaganman tizimda yurganim uchun, lekin ko'p joylarda aytganman. Bu biz eskicha tizimdan yangicha tizimga o'tishga vaqt davrimiz ancha oldin kelgan. Sababi zamon shiddat bilan rivojlanyapti, ishlab chiqarish rivojlanyapti, texnologiya rivojlanyapti. Ularni как раз sen kollejga yoki universitetga olib kelib qo'ya olmaysanmi qurilmani? Bolalarni o'sha yerga o'rnatirish kerak. Hozir texnika universitetida ham shu ustida ishlayapmiz. Hozir talabalar bir kun artelda, artel ishlab chiqarish, печатный plata zavodda o'qishadi, bir kun O'zeltexsanoat huzuridagi malaka oshirishga boradi yoki bo'lmasa biron bir zavodga borishadi. Ya'ni haftaning 2 kuni ishlab chiqarishda yurishibdi. Lekin bu ham kam. Nima uchun? Ishlab chiqarishga sizni ko'chadan kelgan talabangizni kirgizib bermaydi. Bermaydi. Siz borib ko'rishingiz mumkin, ko'p bo'lsa bitta ikkita yengil anavi включатель ishlab chiqaradigan, lampa ishlab chiqaradigan, qotiradigan joyini ishlash mumkin. Прям realizatsiya masalasida haliyam oqsash bor kadrlar tayyorlash masalasida. Siz fikrlaringiz qanday? Xuddi shunaqa. Endi bizada o'zi elektrotexnika sohasida hozir ko'pchilik ishlayotgan bizani ustoz shogird bo'lib qolgan. Ana shogird ham chala shogird o'zi, misol uchun, hali ikkitasini o'rganib olib, ustaman deb chiqib ketgan. Keyin undan keyingi o'rganayotgan bolalar ham o'shani darajasida, даже undan pastroq bo'lmasa shunaqa keldi. Hozirgi paytda endi texnika rivojlangan sari ham kimdir YouTubedan, boshqasidan ko'rib tursa, sekin o'rganyapti, keyin bir biridan ko'rib o'rganyapti. Siz aytayotgandek, shu narsani soha to'g'risida ko'proq video qilib, boshqa qilib borilgan sari o'sha narsani kuzatib borgan, o'zi ustida ishlaydigan odam o'shani kuzatib borgan holatda o'sha narsani, nima deydi, rivojlantirib kelyapti o'zi uchun. Endi ta'lim sohasida shu narsanikini orqada, ancha orqada. Nimagaki nazariya bilan bu yerda praktikaniki o'zi birga yurishi kerak, siz aytayotgandek, bir emas, shu doimiy ravishda. Lekin u yerda berilayotgan o'sha nazariyadagi часть imizda o'sha eski texnologiya bo'yicha, misol uchun, o'sha televizor ishlab chiqarish bo'ladigan bo'lsa, haliyam o'sha institutga borsangiz, anaqa lampoviy televizor o'chyaptida o'sha hali anaqasidan keyin, hali bu yoqda narsalar уже, nima deydi, ancha oldinda bo'lsa, уже plazma televizor ham yo'qda уже, mana shu narsani hali ham o'sha часть da turibdi. U sohaga o'sha yerdagi, nima deydi, yangi texnologiyalarni u yoqqa ham olib borish kerak, o'sha yerda o'rgatadigan qilish kerak, domlalardan sal нагрузка ni olish kerak, byurokratiyadan kamaytirib, чтобы o'quvchilar bilan yaxshi ishlash uchun. Baraka toping, aytavering. Boshqa sohalar bilan yurmasin deng, ko'chalarda dars o'tsin. Ha, dars o'tsin, aynan dars o'tsin. Aytavering, yaxshi gapdan Darsidan gapiring. tashqari, misol uchun, har bitta darsini boshqatdan yozib chiqishadi. Mana shunaqasini, chunki domlamizdan oldingi, masalan, o'sha man elektrotexnikada, o'sha elektronikada o'qigan bo'lsam, har bitta darsdan keyin kelib turib, unaqa bunaqa savol berardida, to'xtab turmasdan shunda yozib oling, mana bunaqa qilib oling deb soatlab o'tirishardi, charchab ketardi. O'sha qo'shimcha savolga уже vaqt qolmasdi o'sha paytda ham. Hozir ham, по моему, hech narsa o'zgarmagan, chunki biza Yo, hozir o'zgargan, hozir kompyuterga kiritilyapti. Kompyuter kirit Oldin qo'lda yozilayotgan bo'lsa. Shunaqa, mana o'zingiz bilasiz, biz endi ko'pchilik bilan anaqa, biza o'zimizga kelayotgan yosh kadrlar bo'ladigan bo'lsa, imkon darajada o'zimiz sal o'rgatib, sal ozgincha praktika bo'lgandan keyin, sal tushuncha bo'lgandan keyin, nima qilish kerakligi to'g'risida keyin o'qishga yuboramiz o'zimiz. Borgin, o'qigin, san bu yerda biz bilan ishlamagin, san bu yerda borgin, o'qigin, o'sha yerda o'qiysan, keyin kelasan, keyin dars ishlaysan. Kelib ketdi. Kelib ketdi, bir emas, aka, uchinchisi, to'rtinchisi kelyapti. Bu bitta faqat sizga emas, bu койка ga yuboramiz, monomarkazga yuboramiz, boshqasiga yuboramiz. Qarzsiz bilib qo'yavering. Ha. Yo, o'sha joyda aytib ketaylik, do'stlar, biz malaka oshirish kursi ochganmiz, quyosh fotoelektrik stansiyalarni o'rnatish va ularga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha. Endi kurs man o'zimniki emas, bu o'sha davlat rahbari bizni universitetga kelgan paytda o'sha hozir biz ko'tarayotgan masalani ko'targan, juda qattiq tanqid bo'lgan dual ta'lim masalasida, ishlab chiqarish, universitetlardagi holat, ayniqsa texnik yo'nalishlari juda tezkor yurishi kerakligi masalasi o'shanda ko'tarilgan. Bu o'shanda bizani oliy ta'lim, Toshkent davlat texnika universitetini O'zeltexsanoatga biriktirgan, ya'ni sizlar o'sha birikinglar, o'sha bo'yicha talabalarni va ko'chadagi nimalarni, mutaxassislarni jalb qilinglar, birga ishlab chiqarish va yoshlarni biriktiringlar deganda, o'sha asosida o'qib ketganlar ko'ngli to'lganmi, qanchalik to'lgan? Endi u sizga jo'natayotganlarimiz ham o'zi sal pal biladi, yana ham tushunmagan, nazariyasini, boshqasini o'rganib ketyaptida. Bu yana baribir как hozir dual ta'lim deganimiz shu narsada. Shu narsa. U yoqqa borib, yana biz bilan ishlab turib, yana o'zini unaqasini chuqurlashtiryapti. Bu nima deydi? Birdan bo'lmaydi. G'ovaklarni birdan bo'lmaydi, g'ovaklarni to'ldirish bo'ladida. Masalan, biz o'rgatayotgan bo'lsak, bunday bunday ketgan bo'lsak, mayda g'ovaklar qolgan bo'lsa, siz baribir boshqa dunyo yoki bo'lmasam siz emas, boshqa firma bo'lganda ham yo boshqa o'quv bo'lsa ham, u boshqa dunyo. U mana yerda biz ko'rmagan g'ovaklarni to'ldiryaptida, ya'ni biz yaxshi Birdan narsa bo'lmaydi. chiqazyapmizda, birdan bo'lmaydi. Xuddi. Qaysidir ma'noda to'g'ri ish qilyapmiz, man To'g'ri. aytyapman, mana Buni rivojlantirish kerak, buni ko'paytirish kerak faqat. Bosib o'qityapmiz. Hozir u masalani men anekdoti bor, aytib beraman. Bosib o'qityapmiz. Mana 5 kun o'qityapmanku bosib, 3 soat o'qitishim kerak bo'lsa, 5 soat o'qityapman, charchab qolyapman. O'qityapman, 3 kun amaliyot, o'sha olib borib ularni ishlab chiqarishlar bilan bog'layapman. Baribir qayergadir ishlash uchun bog'lash kerakku ularni. Bog'lanyaptida, keyin aytyapman: bu aytilgan gaplarni sizlar 6 oy hazm qilasiz, sababi man bularni tushunishim uchun yillar ketgan va siz bilan Telegram guruh tashkil qilamiz bir yil davomida, ya'ni siz amaliyotga boring, ishlang, muammoyingiz chiqsa yozing, biz unga yechim beramiz va o'sha orqali kollaboratsiya shakllanadi, ya'ni ijtimoiy bir jamoa muhitini shakllantirish ustida ishlayapmiz. Va bu kichkina eksperiment. Man o'ylayotganim, nima uchun o'sha oliy ta'lim darajasi liniyasi ham mana shunday bo'lishi kerakda. To'ppa to'g'ri. Ya'ni sentyabrda talaba keldi, biz birinchi semestrda o'qitishimiz kerak. O'qitdikmi, semestrni yopdikmi, ikkinchi semestr universitetda ushlab o'tirishdan ma'ni yo'q hech qanaqa. Shunda ishlab chiqarishga yuborish kerak yarim yil davomida. Yozda kelsin, biza yozda praktikaga yuboramiz. Man unga umuman qarshiman, yozda dam oladiyu hamma, domla ham bezovta bo'ladi, talaba ham bezovta bo'ladi. Yozda kelsin, amaliyot topshirdimi, ikkinchi semestr, ikkinchi kursi boshida yana kelsin, bir semestr o'qitaylik, bir semestr yana o'shani amaliyotga ketsin. Mana shu эффективный emasmi, 4 yil o'qitib, faqat yozda bir oy amaliyot o'tgandan ko'ra? Yozda bir oy amaliyot o'tilmaydiku, har semestrda o'tiladiku. Keyin keyin orada borgandan ko'ra kattaroq Ha, yo'q, u to'g'ri. mobaynida Bu aytayotganlar. semestr davomida amaliyotda bo'lgan. Keyin yana bitta narsa, bu shu dual ta'lim shu narsaku o'zi. Xuddi shu effekt beradi, lekin bitta narsa ham bor. Bu o'zimizni odamlarni ham haligi qiziqishlari, masalan, endi hozir ancha kamaydiku, o'qi, o'qishga kir, o'qib shuni o'rgan, haligi shunda o'qishing kerak degan narsani ancha kamaytirishdi. Masalan, men o'qigan paytda, endi 2002, 2006 o'qigan bo'lsak bakalavrnikida, xo'sh, o'sha siz aytgandek anaqa amaliyotga borsak, amaliyotdan 24 kishi bo'lsak, 24 kishidan to'rt kishi normal amaliyot qilardi, qolganlar hammasi to'g'irlab ketdi. Hozir ham bu Hozir ham son shunday. Unaqa ja ko'p emas. Masalan, meni firmamga ham keladi, men ishlataman, birga ishlaydi, boshqa qiladi, oyligi, ozig'i, juda qiziqadi, qolay, qolay ishga deydi. Lekin menda unaqa juda katta объем boshqa bo'lmaganiga Anvarjonga, boshqalarga va hokazolarga beraman, odamlarga. Sababki bolani o'zi qiziqishiga qarab, ayrimlari keladi, dadasi bergan bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu ham bitta faktorda. Faqat biz bu yoqda zo'r qilib berganingiz bilan. Haligi ham bo'lmasa ham qiyin narsa. U gapingiz to'g'ri. Sohaga qiziqmasa qiyin. U paytingiz, gapingizga 100% qo'shilaman. Bizada ham, mana, universitetda, man ikkita universitetda ishlagan bo'lsam, ikkalasida ham holat shu. Gruppada 25ta talaba bo'ladigan bo'lsa, o'shandan bir beshtasi o'sha sohani odami, 20tasi shunchaki yuribdi va qiziq emas qolganlarga. Lekin o'sha beshtasini qolganlar rasvo qilib qo'yadida. Shunisi ham bor. Endi ularni ajratib ajratib Mana saralab qo'yish kerak edi. Вот mana shu masalani endi ijtimoiy tarmoq masalasiga o'tsak, o'sha ijtimoiy tarmoqda videolar qilinyapti, masalalar qilinyapti. Mana o'sha kabel masalasi, zavod kabel, sex kabel masalasi. Заказ beradigan elektriklar aytadi: "Bor, mana kabelni olib kel." Shu brend aytadi ham ko'p. Brend aytadi: "Давай, olib kel." Sex kabel bilan zavod kabelni narxi bir biridan ikki barobar farq qiladida. To'ppa to'g'ri. Ho'p, zavod kabel bilan sex kabel deyarli сечения si bir xil bo'ladigan bo'lsa, zavod kabel qo'yish joyiga sex kabel qo'ysa, qanday minuslarga olib keladi, qanday katta xavflar bo'lishi mumkin? Yo, faqat сечения da emasda gap. Yo, umumiy o'shani Masalan, ayting deyapmanda. Ha, misni Odamlar ichiga nimadir bilib olsin. qo'shib yuborishi mumkin. Ayrim paytda haligi kabel keldiku, po'latga mis rangini berganda, po'latda u сечение zo'r, odamlar "Va" degan u. Magnit yopishtirsangiz, yopishyapti. Shunaqa narsalar ham borda. И keyin bundan tashqari, mana, ko'p holat bo'ladi, mana, bizda sud ekspertiza, boshqalarga ham chaqiriladi kabellarnikida. Bu bitta masala bo'lsa tanlash, ikkinchi masala, o'zi asli qoida bo'yicha har yili bir marta проверка qilish kerakda kabellar. Ming siz yaxshi deganingiz bilan biz uni kabelni to'shaganimizdan keyin har xil mexanik ta'sirlar, iqlimiy ta'sirlar bo'lishi mumkin, boshqa. Buni har yili bir marotaba o'sha elektrotexnik laboratoriya tomonidan avtomatlarni, kabellarni bir marta, ozroq pul bo'lishi mumkin, sarflash mumkin, lekin tekshirib olgan yaxshi. Tekshirib olgandan keyin o'sha siz aytgandek, undan oldingi odam zavod kabel emas, sex kabel qo'yib ketgan bo'lsa ham aniqlasa bo'ladi. И keyin yong'inlar, boshqalarni oldini Potensial oladi. yong'in xavfi topish mumkin. Olinadi. Bu bilan odamni hayoti ham saqlanadi. Odatda ko'pincha yong'indan emas, ko'pchilik yong'indan chiqadigan hidlardan, masalan, kabel emas, провод ishlatib boshqa qilgan bo'lsa, o'sha kabellar yo провод lar yonganda o'sha izolyatsiyasidan chiqqan zaharli tutun o'ldiradida odamni. Shunday. Yong'indan qochib chiqib bir narsa qilib yuborishingiz mumkin, lekin tutunni o'zi birinchida xalos qilib, hushingizni ketkazdiradi и yong'inni ichida qolib ketasiz, keyin yonib ketasiz. Shunda sex kabel olaversinmi? Yo'q, sex kabelda masalan- Elektriklar tavsiya etyapti ekanku. Yo, elektrik Arzonni olaver va farqi yo'q deb. Yo, elektrik ko'pi arzonroq demaydi hech kim. Elektrik demaydi. Lekin odamlar Elektrik kelib imkon olyapti. qadar zo'r, Endi sifatlisini besh olish qo'l kerak. baravar emas, o'zi bor. Hali man 30 yildan beri elektriklarni ko'ynagini yirtib, chochib tashlaydiganlar bor. Shedevrlar. Yo'q emas. Endi u o'sha 30 yildan beri o'sha sim tortayotgan odam bo'lsa, hali ham sim tortyapti. Нормальный professional usta bo'ladigan bo'lsa, 30 yildan beri o'sha ishni qilayotgan bo'lmaydi. Sal уже rivojlanish ustida ishlash, uni shogirdlari, uni shogirdini shogirdlari уже bo'lgan, уже anavi pensiyaga chiqib o'tirgan bo'lishi kerakda, bundoq o'ylab qaraydigan bo'lsa. Bu hozir anaqa qilayotganlari, nima deydi, zavod kabel bilan sex kabel, agar yaxshi usta bo'layotgan bo'lsa, yaxshi usta doim yaxshi narsani qo'yishga harakat qiladi. Nimagaki, ertaga uni bosh og'rig'i kam bo'lsin uchun. Xo'p, shu Lekin jarayonda- ko'pchilik paytda yaxshi tushuntirib bera olishmaydi. Aynan shu ma'lumot kamligi, o'sha narsani farqini qanaqa qilib tushuntirib bera olishi bilmagani sababli, mana bu kabel bilan kabel nima farqi bor desa, anavi boshini qotirmaydida, "Farqi yo'q", deb qo'ya qoladida. Farqi Anavi просто narxida. "Firma yaxshida", deydida. Shunaqasini bunaqa qaraydi, summasida kichkina разница bo'lmaydida, kattagina разница bo'ladi. Chunki ani 1 metr olmaysizda, u yerda kilometrlar boshqasini olasiz. 1 metrda 1000 so'm farq bo'layotgan bo'lsa, anta necha million farq bo'lib ketib qoladi. O'sha uchun o'sha iste'molchini o'zi ham o'ylab ko'radida, nega Mana shu katta farqi gapingizni yo'q ushlab ekan deydi. turingda. Mana shu gapingizni ushlab turing. Ayrim Shu mijoz agar shuni olib kelib bersachi? Yo'q, qarang, mijozlarimizda ham ko'p xato bor. Mijozlarimizni o'zi ham uyiga ishlatayotganda kabeldan iqtisod qilsa qiladiki, elektrikdan, lekin qo'yayotgan milliardlik toshi borku, bitta toshni chetdan olib kelib qo'yadi. Lekin arzimagan o'sha bitta ikki to'rtta tosh qo'ysa, bitta toshiga zo'r kabel keladida. Bir xil klientga aytamanda: "Voy, baraka topgin, mana bunaqa", desa, "Buni olsam ham bo'laverar ekanki, aytyaptiku, yaxshi deyaptiyu, bu hokazo", deydi. Keyin aytaman: "Men kafolat bermayman", desam, keyin ishni boshlaysizku, qilishni boshlaganingizdan keyin gapirishni boshlaydi: "Men bununi bunaqaga oldimda, buni qo'ydim, bu qimmatda tegmay, ehtiyot qilinglar, boshqa, narxi qancha?" Buncha desa, "Aka, bunga mana zo'r kabel olib turib, mayli, buni sal pastrog'ini oling yo bo'lmasam shuni o'rniga boshqa narsa qilsangiz ham bu." Sizni yong'indan yoki bo'lmasam uskunalaringiz to'g'ri ishlashidan yo uzoq yil ishlashidan sizni hayotingizga saqlamaydigan narsaku, bunga shuncha pul sarflagandan shu kabel elektrikka sarflasangiz bo'lmaydimi deymanda, asabiylashib ketasizda bir xil payt. Shunaqa ham rosa ko'p. Ko'p. И ko'p. Haligi to'ylarda biz bolalarni o'qitmay yeyaveramiz deymizku, bitta maishatga borib ancha pul sarflab yeb ichib yuborganimiz, bu gapiradigan gap emas. Yeb ichish bu ham o'zi bitta alohida mavzuyu, lekin sarflayotgan, endi ko'pchilik aytib qo'yadi, yeb ichishga taqiqlab qo'yadi. Yeb ichishga men taqamoqchi emasman, shuning uchun shu olayotgan mahsulotiga taqayapmanki, qo'yayotgan bitta, masalan, lyustra qo'yadi, to'g'ri, go'zallik bo'lsin, boshqa deyishi mumkin, tonnalik qo'yib yuboradi, u pul narxiga dahshatda u endi, lekin o'shani puliga полный uyda elektrika qilib chiqsangiz bo'ladigan joylar bor. Shunday. Xuddi shunaqa, xuddi shu часть iga to'ldirish hisobida, misol uchun, именно o'sha elektriklar tushuntirib berolmaydi degan narsamnikini, shu ma'lumot kamligi. Nima nechi pul turadi, nima farqi bor технический, чтобы tushuntirib bersa, o'sha klient o'sha narsani tushunmaganligi uchun u deydi, "Farqi yo'q ekan", deydi. Anu ko'rinayotgan narsasidan chiroyli dizayni bo'yicha, boshqasi bo'yicha farqlayapti, a u kabel bilan kabel bilan qo'yyapti deb farqlolmayaptida. O'sha uchun unga nima deydi, farqi yo'qdek ko'rinadi. O'sha narsani devorni ichida qolib mutaxassis ketadi deb. Ha, mutaxassis yetkazib berish kerak shu To'g'ri narsani. aytyapsiz. Что mana shunaqa, mana bu sifatli narsa, agar mana bunaqa bo'ladigan bo'lsa, mana buncha bo'ladi. U narsani nima deydi, просто mana pul kabeli uchun mana shuncha, грубо aytaylik, mana sanga 5000 dollar san elektrikang ketadi desa, oy deb ko'zi chiqib ketadi. Lekin san hozir uyingga ketkazayotgan sarfing, misol uchun, 100 000 dollar uyingga ketkazyapsan, mana shu yana 20 000, 30 000 dollar mana bu anaqangi elektronika texnikangga o'ziga ketkazyapsan. O'sha narsangni qaragi, himoya qilish uchun arzimagan shu summani o'zi bo'lyapti. Hozirgi san xohlayotgan narsa, shuncha texnika qo'yyapsan, shuncha narsani qo'yyapsan. Bitta televizoringni o'zi bir xil joylarda bo'ladi, aka, nechi pul bo'ladi deydi, 10 000 dollarga yaqin televizor o'zi bo'ladi. Lekin elektrikaga mana shu taqalib qoladigan Okkala, joylari ular. bor, okkala. Endi o'sha joylarda ham agar chiroyli tushuntirsangiz, bu unaqa qilmaydi, o'sha narsani, yaxshi narsani foydalanadi. Tushuntirsa. Lekin siz tushuntirganingiz bilan bitta o'sha siz aytgandek yirtib yuborgan aytadida, masalan, bir xil payt gruppada ham bo'lib qoladiki, провод Shedevrlar bilan aytadida. kabelni farqini aytamizda, aytsak, "Bu ham 30 yildan beri ishlayaptiyu, turibdiyu", deydi. Ko'za kunda emas, kunida Kunida sinadi. sinadi. Mana shunaqa yozadiganlar juda ko'p. Mana shu masala, Sarvar aka, odamlar, biza mana video qilamizku Quvvat bilan, o'sha bilim berishga harakat qilamiz, videolar qilamiz. O'sha yerda sen АПУ ni bilan ishlatma, ПУГ ni bilan ishlatma, ular провод, sen mislik ВВГ, ВВГН ga ishlat desak, ostiga odamlar yozib tashlagan: 30 yildan beri uyimda ikkita alyuminiy simli провод turibdi, hech balo qilmagan, sen qayon yong'in yozyapsan deb. Bunga qanday qaraysiz? 30 yil oldin bir dona холодильник, bir dona televizor, keyin освещение bordi xolosda. Endi shuni tushuntirish kerakda odamlarga ham. Keyin освещение ham bir dona 100lik lampa bo'lgan xolos. Masalan, холодильник ham borda bor, yo'qqa havas bo'lgan oldin. Hozir hamma xonadonda холодильник, nechta nechtadan uskuna, hatto qulaylik maqsadida yotayotgan divanni ikkita tarafiga rozetka qo'yyapmizki, yotib telefonni yo bir narsasini suqsin, boshqa qilsin deb. Konditsioner har bitta xonaga. Har bitta xonada shunaqa. Konditsioner ishlashi, masalan, ketayotgan kabelinikida mayli, нагрузка si kam bo'lishi mumkindir, lekin qisqa tutashuv yoki bo'lmasa yetkazib olib borganda o'sha sifatli, o'sha ancha yil ishlashi kerak bo'lgan bo'lishi kerakda. Masalan, ko'pchilik ham, masalan, elektrik ham bu uyni egasini anaqa qilib yubormaydi, nima deydi, bitta питание olib kelib, quvvatiga qarab taqsimlab beradi. Yaxshi, o'zi tushungan odam, amaliyotda ishlab yurgan odam sal pal tushuntirib, ko'rib beradi. Lekin shu narsani ko'pchilikka tushuntirsangiz, lekin o'sha paytdagi kabellarni ochib ko'rasizku, kabel bo'lganda, провод bo'lmagan, АВВГ ni qaysidir bunaqasi bo'lgan, kabel bo'lgan. И to'rttalik uyni ichiga ham 2,5talik sim yurmagan o'shanda ham, to'rttalik, oltitalik sim bilan yurgan. Mustahkam bo'lganda u mustahkam, paytda ancha izolyatsiyalari. Yaxshi bo'lgan, ancha zo'r narsalar bilan qilingan. Endi texnikasi ham o'tganlari kam, lekin hozirgi paytda shu ishlab turibdi deyotgan часть iga ham xuddi shu ishlab turgan hozirgi texnika yonib qo'shib qo'yganda Hmm. Sarvar akam shunda тепловизор olib borib shunaqa qilsa, mana shunda qip qizil bo'lib turgan bo'ladi devor ichida. Kabel. Ko'pchilik shu narsani bilmaydi, ko'pchilik shu narsaga ahamiyat bermaydi. O'sha пожароопасный bo'lib turgan bo'ladi. O'sha paytdagi kabel izolyatsiyalar juda yaxshi, sifatli qilingan bo'lganligi uchun u nima deydi, bo'lsa halqa bo'lsin deb, anavi 1 lik kerak bo'lsa, 2 lik qilib izolyatsiya berib tashalganda o'sha Советский uchun bo'lganda. Ha, советский hoy deyishgan shu paytda. O'shanaqa bo'lganligi uchun u narsalar yaxshi turgan, yaxshi turgan joylar ham hali ham bor shu narsaniki часть dan. Lekin bu narsa qachongacha? Man arendada turgan joyimiznikida shu alyuminda eski qadimiy anaqaniki qolib ketgan. Hozir bitta plita qo'shuvdi, birinchi avtomat tashladi, ya dedi, kattasiga almashtirib yubor dedi. Endi biz arendada turamizku, bizga qizig'i yo'q, almashtirib yubordi. Bizniki bo'lmayapti, biz o'zimiznikini to'g'irlab olganmiz, qo'shnilarniki. Hozir kabel qaydadir uzilgan, topolmadi. Endi nima qildi? Qo'shni xonadan kabel tortib, bu haligi ikkita xonaga berildi, uchta xonaga. Endi u qo'shni xonaniki ham yonib ketgunchada bu ham shunaqa bo'ladi. To'ppa to'g'ri shunaqa. Yana xudo ko'rsatmasin, o'sha narsa bitta gup etgunchada qanaqadir ham yonadigan narsaga tushib qolsa, tamom. Devor ichida штукатурка ni o'zida turgan bo'lsa, boshqa narsa, lekin o'sha потолок ka chiqqanda boshqa joyida yoki anavi bizada endi asosiy qamishli потолок li anaqamiz juda yam ko'p, taxtali, boshqasi, ana o'sha joylarda juda yam опасный narsa. Краска ham yonadi, chunki qisqa shu payt bo'lganda ko'rasizki, temperatura Краска, обои, boshqasi. O'shandagacha. Uni краска larni hidi o'zi odamni нормально qilib O'sha qo'yadida. Yong'in emas, o'sha chiqayotgan zaharli hidlar. Tutun, galogen gazlar, o'shani o'zi ko'proq o'ldiradi пожар da. Asosiy o'ldiradigan narsa o'zi shu. Щит larni terishadiyu hozir. Kecha bitta reels qildik, har bitta gruppaga bittadan узел qo'yish kerak, bitta markaziy узел qo'yish kerak, keyin himoya avtomatlar qo'yilishi kerak. Mana qilamiz, siz ham qilasiz, siz ham qilasiz. O'shanda ham nima keragi bor, uni bitta рубильник bilan masala hal bo'lib turgan joylar borku deb ham yozadigan o'sha linkiga ko'rsangiz, elektrik deb yozib qo'ygan bo'ladida. Ha, bor. Elektrik deb yozib qo'ygan bo'ladi. Unaqa хейтер lar juda ko'p. Man to'g'risini aytganda, shunaqa yozganda borku, man maza qilaman. Siz erimas ekansiz o'shalar bilan. Umuman erimayman, shu maza qilib gaplashaman ular bilan. Man qo'y deb qo'yaveraman, lekin Yo'q, man u narsani hech qo'ymayman, наоборот, o'sha o'zi dam bo'lmagunicha o'shunaqa qilaman. Endi tushuntirishga harakat qilaman ozgincha, endi прикол qilishim mumkinu, lekin informatsiya berishga harakat qilaman. Har bitta сообщение o'qib, har bittasiga javob yozishga harakat qilaman shu narsaga. Masalan, ilgari, misol uchun, Telegramda gruppada ko'proq o'sha narsani to'g'risida постоянно gaplashgan bo'lsak, hozir endi u yerda уже bilim darajasi, ustozlar u yerda ko'p, boshqasi ko'p, уже biladigan bolalar ham juda ko'p. Endi man ko'proq Instagramda shu narsada o'tiradigan bo'lib qolganman. Nimagaki, u yerda ko'proq massa o'tiradi, bu yerda bilingan xalq ko'proq o'tirgani uchun o'sha yerda ko'proq informatsiya bo'lishishini harakat qilaman. Misol uchun, o'zim uchun manga qizig'i yo'q Instagramga yurg'izish, misol uchun, ma'lumotni berish. Men ham yurgizmaganmiz, bir yil bo'ldim yurgizganimga, shu boshladikda. Bir paytlar ozgincha yurg'izganmiz, keyin yana to'xtab qolgan. Mana shu keyin yana boshladi. Nimaga? Faqat ma'lumot bo'lish uchun. Ma'lumot yetkazish. Masalan, faqat odamlarga bilim berish uchun. Manga u yerda, misol uchun, biza klient ishlashimiz emas, boshqasimiz, bizani klient u yerda yo'q, tegi bilan yo'q. U yerda, u yerda o'tiradigan odamlar bo'lmaydi. Да, klientlar o'zi Tender u yerda bo'lmaydi. Yana bitta shunaqa deysizku. Shunaqa narsa u. Chet davlatlarnikida, uzr, gapingizni, chet davlatlarnikida texnический shunaqa o'xshagan narsalar bo'ladigan bo'lsa, просмотр i ham ko'p. Biznikida texnический narsa bersak, masalan, men ham YouTube kanalimda ham, Instagramda ham bersak, просмотр juda kam bo'ladi. Juda kam. Lekin birovni birov unaqa qilib qo'yibdi, buni qaynonasi bir narsa qilib qo'yibdi desa, unda millionta manzurani qanday yurishigacha mavzu. Bizni hali ham aytdimku, aholimizni o'zini ham bir qiziqishi yoki bo'lmasam shu faqat shunaqa narsalar emas, o'zini kelajagi yoki bo'lmasam o'zini xavfsizligi uchun ham qiziqishi ancha ortishi kerakda. Biza ham o'sha quvvat bilan boshlagandan keyin o'zi Instagramga keyin boshladim. Man ham tushunmas edim. O'tgan yil o'sha yanvarlardanmi Hammamiz почти boshladikku o'sha, qiziqibdi o'shani. Oldin man YouTube dedim faqat, Telegram, Instagramga YouTube video yuklab qo'yardim, mexanizmni umuman tushunmas edim. Lekin baribir potensial yoshlarimiz o'sha yerdada. To'ppa to'g'ri. Kelajagimiz baribir yoshlar, ertaga ishlaydigan va hozir Instagram kimlar uchun o'sha asosiy brendni reytingi uchun ham, rivoji uchun ham juda muhim narsa bo'lib qolganda. Videolar qilyapmiz, o'sha aylantiryapmiz. U yerda хейтер lar juda ko'p, o'zi tushunib tushunmay elektrik deb yozib qo'yganlar, yana bir nima deganlar, o'zidan o'zi bir nimalarni yozadi. Ya deyman, biz tekinga beryapmizku mana shu bilimni, to'g'rimi? Universitetga borib 4 yil kontrakt turib o'qiysan yoki bu ustozga shogird tushadigan bo'lsang, u ustozni yonidan qancha yuraysan shu uchun yoki biron bir bilimni olish uchun qayerda yuradi. Mana Rossiyani yoki bo'lmasa Amerikada inglizcha videolarni ko'ramanda, YouTube formatda ham qilingan videolar millionlab просмотр bo'ladi. Siz terlab pishib qilasiz videoni, 100 000 ham ko'rilmaydida, 10 000, 15 000 bilan tugaydi. Instagram ham xuddi shunaqa masala. Lekin haligi unaqa mavzuda qo'shsangiz, nima deydi, shok xabar qilib Shunaqalar borku, mana o'shanaqalar hozir reklamani bosib yotibdi. Man hayron qolaman, mana barmog'ini tishlab ko'rsatyaptimi simni tekshirishga, yana bir nimalar qilib ko'rishyapti. Anavi qanaqa bir shok, bir qancha pastga tushadigan video qilgani sari просмотр shuncha oshib ketyapti. Bu nimadan bu? Balkim bizni o'zimizda ham qandaydir bir yo'l topolmayotgandir, nima deydi, pastga tushamayotgandirmiz a. Balkim shunaqadir. Balki shou qilib berishimiz kerak, biz ham bir nimani yoqib yuboramizmi, imkoniyat bor har qalay bu narsaga. Lekin Yopib olish bitta kerak. narsa borda, bilasizmi? Hatto eng zo'r o'sha haligi kontent oladigan boshqalarniki ham, biz elektrotexnik yo boshqasinikini reklama qilsa, просмотр i bizdan boshqa, o'sha sohani odamidan boshqa birov ko'rmaydi deyarli. Просмотр o'ta kam bo'ladi. Reklamaga chiqib beraman deydi, chiqib beradi. Agarda прикол qilib olmasaki, oddiy haliginaqasida deyarli просмотр i juda, juda, juda kam. Buni biz ko'plab, hatto eng просмотр ko'plarni ham chaqirib ko'rib, qilib ko'rganmizda. Bizda o'sha shov shuv, yengil hayotni targ'iboti kuchliligi uchun shunga qiziqish ko'p. Texnika, texnologiya, pul topish yoki bo'lmasam yaxshi yashash, xavfsiz yashash, rivojlanish bo'yicha qandaydir sal kamroq. Mo'min Vafo yaqinda bitta video qilibdida, reels, boya ko'rib qoldim. Zo'r qilganda, Xitoy bosib ketyapti, hisob, Xitoy bosib ketyapti deb bizni blogerlarimiz video qilibdi debdida. O'sha to'rtta, beshtasi video qilibdi ekanda. Aytibdi: sizlar odamlarni mana shunday hayotga, o'sha yengil hayotga, dabdabali hayotga o'rgatib qo'yapsan va Xitoy bosib olibdi deyapsan. Undan ko'ra bilimga, ilmga targ'ib qilgin, o'shanda seni hech kim bosib olmaydi degan gap aytganda. Siz bosib olasiz kerak bo'lsa. Hozirgacha mana Rossiyaga yo boshqaga ishlayotgan, borayotganlarimiz ham agarda juda aqli, anaqasi, texnologiya, texnikani bilganlarini bilaman. Yaxshigina zo'r pul. Joyini ishlaydi, obro'li ishlaydi, boshqa qiladi. Agar siz aytganingizdek, haqiqatdan ham biz ilmga targ'ibimiz, ilmga qiziqishimiz kuchliroq bo'lganda, biz u yerda haligi, nima deydi, migrantlarimizni himoya qilishimizga hojat ham qolmasdida. To'g'ri aytasiz. Xuddi shunaqa, xuddi shu часть iga, как misol taraqqiyotida o'zimizdan bitta shogird, yosh katta akamiz, o'sha anaqanikini, o'sha Rossiyada ancha yildan beri mana shu sohada ishlab kelgan, anaqa. Aynan Covid paytlarida anaqa kelib qoldi, O'zbekistonga kelib qolgandi, shu bo'yi shu yerda qolib ketdi. Shunaqasini shu ish so'rab kelganlar, biz bilan birga ishlab, anaqa qildi ancha. Misol uchun, 2 yilmi, 3 yilmi yurdilar biza bilan. O'shanaqa qilgandan keyin o'sha yana ozgacha boshqa joyga borib ishlamoqchiman deb anaqa qildilarda, haligacha aloqadamiz, ketuvdilar. Ketganlaridan keyin o'sha ishlagan kompaniyani o'ziga qaytib borgan. O'sha yerda necha yildan ham davomida ishlagan. Undan oldin o'sha oddiy монтажный elektrik bo'lgan bo'lsa, borgandan keyin bilim darajasi oshganligi uchun bir oyda уже как brigadir bo'ldi. Undan keyin yana 3 oymi, 4 oy ishlagandan keyin уже uch to'rtta qo'lida brigada turibdi, o'sha kompaniyani o'zi berib qo'ygan. Hozir Germaniyaga o'tib ketdi, Germaniyada ishlayapti o'sha odam. Germaniyada hozir kadrga ehtiyoj juda yuqori. Juda yuqori. Yevropada. Juda yuqori. Nafaqat Germaniyada, Yevropada ma'lumot yaxshi kadrga. O'zligi chaqirib olib ketdim, faqat anta dokument tashlab qo'yib, shunaqa qilib ketmadi. O'sha yerda o'sha специалист hisobida o'sha odamni o'sha o'zligi chaqirib olib ketishdi o'sha yerdan. Mana bilim. Ana, bilim. Bilim ahamiyatida. Bilim ahamiyati shu narsani. Ana endi hozir u yerda biz ham bitta 24:7 ishlayotgan yo'q, boshqasi yo'q. U yerda, misol uchun, 5 kun. 24:7, lekin ey, rostdan ham. 25ga deb qo'y. Ha, u ishlaydi bemalol, damini olib, videolar Umuman tashlab sohaga nima doir qilib turadi. bo'lmagan odamlar bilan birga yurib, haligi, nima deydi, yordam qilib. Shu Endi o'zim bu ham xursand kerak. qo'yaman, ana shunaqa bo'lar ekan. Bizani agar mana bitta специалист bolalarimizni, yigitlarimiz o'sha yerga chetga chiqadigan bo'lsa, shunaqa qadrli специалист bo'lar ekan shu anaqasini ekan. Biz ham yaqinda arzimagan narsaga chet davlatga chiqib keldik. Просто borib, настройка qilib, boshqa qilib, haligi ishlatib berish uchun chetga borib keldik. 2 kun maza qildik, dam oldik, jo'natdi. Sizlar dam olish xotiryapsizlar, a? Yo'q, demoqchimanki, qisqasi, biz faqat o'sha hali, masalan, deylik, Mitti Vine yo boshqa va hokazo, o'sha vaynerlarni videosini emas, mana shunaqa texnika, texnologiya biznikini ko'rish shart emas. Bizga o'xshaganlar sohada yana bor. Ko'p. Shu soha, texnika, texnologiyaga ixtisoslashtirilgan YouTube kanallar yoki Instagram, boshqalarni ko'rib, ishlarni kuzatib, o'rganib borsa, menimcha, nafaqat biz iqtisodiy jihatdan tegir, balki biz faqat qora ishchi kuchi emas, eng элитный ishchi kuchlarni ham chiqazib, chetdan pul olib keladigan Xuddi bir shunaqa. davlatga aylanamizda. Специалист To'g'ri. chiqaradigan bo'lsa, Chunki bu katta summa olib keladida. Xalqimiz juda intiluvchan, qiziquvchan xalqda. Juda. To'g'ri. Biron bir narsani ushlab olsa, oxirigacha boradigan xalq. Mana shu yerda ikkita mavzu bor. Birinchisi, ijtimoiy tarmoqda har kim video qilyapti, har xil video qilyapti. Birovda qandaydir xatoliklar ketyapti, birov ideal qilyapti. Ideal qilgan kamroq ko'rilyapti, sal qiziqroq qilsa, yaxshiroq ko'rilyapti. Вот, va birovlar bo'lsa bo'lmasa bir balolarni qilib yotibdi. Mana shu har xil xato, грубый xato qilayotganlar bor, мелочь xato qilayotganlar bor. Ularni tanqid qilib, hate qilib, tuzatish kerakmi yoki o'ziga qo'yib berish kerakmi? Yo'q. Ikkinchi masalasi, o'shani yonida bizada klassik ustozlar bor, ya'ni uzoq yillardan beri ishlab kelayotgan. Va ular o'sha ПУЭni, советский tizimni o'rgangan va o'sha hamma narsa mana shu asosida turadi va man hammasini bilaman, undan chiqqan qolip buzilgan qolip hisoblanadi deb hisoblaydiganlar bor. Bularni qanday настройкалash mumkin o'zi? Bu hayot hozir nima bo'ladi, kelajak? Endi настройка qilish masalasida endi domlalarnikini sal qiyin masala, man hech narsa deyolmayman, chunki man bilaman deydigan anaqasi ko'p ularniki. Man endi участок bir nima deyishib qo'ying. Yani internet masalasinikida bo'ladigan bo'lsa, соцсетlarda yig'izishda ma'lumotni qancha bizga ko'proq berib borsa, mana shu eng texnik ma'lumotlarni berib boradigan bo'lsa, o'zi o'sha narsani o'zi ham ko'rishadi baribir, o'zligi sekin tushunib, o'sha narsani o'zi sekin sekin kamayish boshlaydi u narsaniki. O'sha noto'g'ri narsa qilayotganligini endi u ham bilmaydida, noto'g'ri narsa qilayotganligini, ma'lumoti yo'q shu Keyin narsada, boshqasi to'g'ri bilmaydi. Chaqirish kerak haligi, bo'lmasa keling личкаsi yo boshqa qilib, shuni bir hamkorlikda olib ko'raylik yoki bo'lmasam boshqa haligi uni faqat yerga urib yo boshqa qilish emas, birgalikda Kerak emas. bir unaqa qilish kerak, nima deydi. Ha, chunki man biz ham Sarvar akam tanishganimizga 10 yil bo'ldimi, xudo xohlasa, 10 yilda biz ham anaqamiz как конкурент hisobida tanishganmiz biz ham o'sha bitta komandada, o'sha anaqasida, o'sha elektr grupda birgalikda o'sha fikrlarni almashib, kunduz kuni hamma o'sha ishlarimizda ishlarni unaqa qilardik, kechasi soat 1, 2, 3largacha o'tirardik gaplashib. Kimdir nimadandir mavzu ko'tarilib qolsa, bitta mavzuni o'rta tepasida qanchadan qancha suhbatlar ketardi. Kimdir nimadandir qidirib topib informatsiya, ular tashardilar informatsiya, bizlar tashardik. Mana shunaqa qilib bir birimizni o'rganganmiz, tortishuvlar bo'lib, bir birimizni o'rgatganmiz shu narsaga. Shunda shakllanadi. Shu narsani hozir ham shu narsa davom etyapti shu narsa. O'sha narsanikini to'xtatish niyati ham yo'q o'zi. Kimdir nimanidir bilmasligi bu tabiiy holat, bu bilmasdan bilib tug'ilmagan hech kim. Kimdir nimadan qilib ko'radi, o'sha narsani anaqasiniki noto'g'ri qilgan bo'lishi mumkin, lekin aynan shu gruppada biza harakat qilamizki, ey, san bilmaysan, burningni tiqmagin, туда-сюда qilgan gap bo'lmasin degan masalanikini yo'q qilishga harakat qilamiz. Lekin mana Agar shu narsa Instagramda bo'lsa, u narsa chopilaveradi, u narsa qaytadan o'sha odam kuzatmay qo'yadi, qayta o'shanga o'ziga negativ sezgandan keyin inson o'sha narsanikini уже qaramaydi o'sha narsaga. Do'stlar, biz davom etyapmiz. Mana 1,5 soatdan o'tibdi davom boshlaganimizga. Zerikib qolmayapsiz degan umiddamiz. Harakat qilyapmiz har xil mavzularda gaplashishga. Sababi bitta mavzuda odam zerikib qoladi. Va shuning uchun kollaboratsiya qilib yuboryapmiz har xil mavzularni o'zimizdan kelgancha va birinchi podkast bo'lgani uchun hali aniq liniyani qaysi sohaga yo'naltirishni, qanday olib borishni bilmayapmiz. Shuning uchun faol bo'lamiz, aktiv bo'lamiz. Takliflar. O'sha gruppaga, kanalimizga a'zo bo'ling, izoh qoldiring va o'z takliflaringizni albatta yozing. Yana nima mavzularda gaplashishimizni xohlaysiz va qaysi formatda gaplashishimizni xohlaysiz, kimlarni chaqirishni xohlaysiz? Agar yaxshi mutaxassislar bo'lsa, biz suhbatga chaqirishdan qochmaymiz albatta. Shu mavzuda sal yana bittaroq mavzuga o'tsak, loyihalarni olish va yopish masalasi. Mana hozir katta obyektda quyosh fotoelektrik stansiyalari o'rnatilyapti. Obyektlarni yutib olish masalasi qaysi darajada? И gidroelektrostansiya. Mana hozir yashil iqtisodiyot yili. Gidroelektrostansiyalarni, mini gidroelektrostansiyalar, katta gidroelektrostansiyalarni rivojlantirish, xususiylashtirish bo'yicha ishlar ketyapti. Lekin ayrim bir obyektlarda haligacha gidroelektrostansiyalar qurilish boshlanganu oxirigacha yetmagan. Byurokratiya masalalari, umuman loyihalar jarayonlari bilan ishlash qanday ketyapti hozirda va muammolar qayerda? Bu oxirgi aytgan gapingiz bo'yicha, bu o'sha byurokratiya bo'layotgan odamni o'zini chaqirib bir suhbat qilsa bo'ladigan. И keyin bu ancha chuqur mavzu baribir, chunki har bitta qonun, qoida, nima qilingan, talab, taklif, qayerlarda ruxsat berilgan, ularni bir o'rganib, bitta alohida bir mavzu qilsa bo'ladi. Lekin buni loyiha olish bo'yicha masalasi bo'yicha aytsak, hali boshida ham aytganimizdek, loyiha ikki xil olinadi. Shaxsiy loyihalar bor, ya'ni частный sektorda va davlat sektorida. Davlat sektorida loyihalar olish juda qiyin. Endi lekin olsa bo'ladi, qanchadir unaqa qilish kerak. Lekin частныйda ayrim payt tanlab olinadi, ayrim payt u yerda ham o'zingizga yoqqan, endi u yerda sal yengilroq davlatnikiga nisbatan. Deylik, davlat loyihasi bor, uni tenderda частный kompaniya yutib oldi. Ertaga uni dokumentatsiyasi hal bo'lmasdan 3-4 marta cho'zilib yurgan bo'lsa yoki bo'lmasa tenderdagi narx keyin yana o'ynashi mumkinmi? Shunday holatlar bo'lganmi? Bu shartnomaga bog'liq. Bunaqa holat даже chet elliklarnikida ham bo'lgan, bizda ham, lekin chet elliklarni yuristlari yaxshi bo'lganligini hisobiga ham bilmayman, shartnomada shu shartlarni to'liq. Ochiq ko'rsatib ketish kerakda, agarda nimadir o'zgaradigan bo'lsa. Boshida. Boshida o'sha yutib olgan shaxsiy kompaniyani o'zi ham. Lekin yana bitta narsa bor bizda, masalan, bitta, endi aytishib o'tirish ham shart emas, bitta firma bir ish qilmoqchi bo'lgan. Shu ish qilmoqchi bo'lganda zo'r zo'r sifatli bu narsalardan qilishni boshlagan. Keyin unga tekshiruv kelgan. Tekshiruv kelganda ozgina, endi bizda baribir o'zbekchilik, boshqa, pul bor yo balkim o'zida bo'lgandir, ozgina qattiq gapirib, boshqa qilib qo'yganini hisobiga, endi qo'polroq gaplashganini hisobiga, chunki prezidentimiz aytyaptiku, "Sen shuncha odamni ish bilan ta'minlasang, boshimda ko'taraman", deyapti. Balkim shu gaplar uchun necha havolanib ketyapmizmi, bilmayman, но shu havolanibroq sal gapirgan. Endi prezident bizni orqamizda turaman deb aytgan. Endi shunga havolanib qandaydir gapirilganigami, ayrim joylarda shunaqa taqiqlar, hattoki o'sha ishni umuman nolgacha to'xtatib qo'yishlargacha borgan joylar bor. Shaxsiy adovat. Shaxsiy adovat tufayli. Anvar aka, siz endi. Endi bu hali, nima deydi, больной joyi deydiyu narsanikini, bu ko'pchilikni, bor, qo'rqmang. Ko'pchilikni qanaqasi muammosi. Bitta qaysidir loyiha qilaman deydigan bo'lsangiz, u loyihangizni bitta joyini olib, bitta o'shani tasdiqdan o'tkazishi, o'shanga ruxsat olishingiz, anaqa qilishingiz, keyin o'shani oxirida uni topshirishingiz, bu juda katta muammolardan. Nima deydi, anaqa bitta kinoda gap bor edi, "Hoji aka, siz nima desangiz shariatga to'g'ri kelaverar ekan", deydiyu. Mana shunaqa bo'lib qoladi o'sha oxiri kelganda, chunki u yerda endi bu nafaqat ishlab chiqarishda, bu o'sha davlat strukturada ham именно o'sha yerda qaysidir o'tirgan odamni, nima deydi, monopoliyasiga to'g'ri kelib qoladida. O'sha kayfiyatiga qaraydi, boshqasiga qaraydi, o'sha narsani qo'yib olish qiyin. Anavi, nima deydi, korrupsiya u bitta masala, u yoqda уже tanish bilish bilan, hali anaqasi bilan уже qilmasangiz, korrupsiya ham kuchi yetmaydigan joylar ham ko'pda, bunaqa joylarda. Kayfiyat. Mana shunaqasi, kayfiyat juda Kayfiyatda kerak kayfiyat narsa. Somsa ham bor edi. Kim bor, boshqasi kim ishtirok etyapti, u anaqada u katta rol o'ynab qo'yadi. Bu endi bu chuqur mavzu chashlarini. Bu narsani har bitta dokumentni olishingiz hozir Keyin ayrim kichkina paytda summa bizda bo'lmagan. loyiha bilan qurish yoki unaqa qurish birinchi bizda oldinga ham o'tib ketib qoladi. Loyiha bir qog'oz uchun bo'lib qoladida. Ko'pincha. Уже qilasiz, keyin loyiha o'zgarib boraveradi qurilishga qarab. Bizda shu narsa ko'proq. Endi boshqa davlatlarda ham bor bu narsa. Buni bir bunaqa bo'lgandan keyin Bu sababi nimada? Kayfiyat. Yo'q, kayfiyat yo'q. Endi proyekt masalasida o'zgarishinikini части boshqa narsada, chunki bizanikida endi проектировщик lar ko'pu, hamma проектировщик ham bunaqa yaxshi специалист demayman. Keyin proyekt yaxshi proyekt bo'lishi uchun unga тех задание ham yaxshi bo'lishi kerak. O'sha qurayotgan odamni o'zi o'sha narsanikini до конца qanaqa bo'lishini bilmaydi o'zi. Texnologiyasini, boshqasini bilmagandan keyin u проектировщик ka yaxshi proyekt uchun ma'lumot yetkazib berolmagandan keyin u ham yaxshi qilib berolmasligi bor. Ikkinchi masala, u qanchalik katta proyekt qilayotganiga qarab, proyektga nisbatan katta shu qancha summa ketishiga nisbatan проектировщик summasi chiqadi. Proyekt qancha arzon chiqsa, чисто dokument uchun qilib turib arzon qilib ola olsa, bu keyin ruxsatnomasini qo'yadida, qolganini уже изменение proyektga qilib bu yoqqa tiqib yuboradi. Lekin u ham Keyin muammo bo'ladi. ertaga unga hech kim unda javob berishi yo'q. Endi bizada nafaqat bu, misol uchun, elektrotexnika, bu butun qurilish часть idida asosiy konstruktiv часть i o'sha qoladi. Qolgan ichkarida butun nima deydi, mexanika deydi, u santexnikasi bormi, пожарка si bormi, anaqasi va hamma sohasi bo'yicha, butun инженерный часть lari bo'yicha, o'sha воздуховод lari, boshqasi, hammasi o'shanga taalluqli bo'lib qoladi. O'sha narsani расчет olinmagan bo'ladi shu narsaga. Chunki bizanikilar qurilishni endi o'rganyapti, katta qurilishlarni endi o'rganishyapti. Bu narsalarga talablariga sekin sekin o'tib borgunicha, bu narsani agar o'sha narsani qilib ko'rmagan bo'lsa, qiyin. Проектировщик larda ham xuddi shu muammoki, o'sha narsani ular ham qilib ko'rmagan. O'sha narsani to'g'ri расчет qilib berish uchun juda katta komanda kerak. Что воздуховод sistemalari bo'yicha ham alohida, konstruksiya части bo'yicha alohida, вот elektrik части bo'yicha специалист lar alohida, o'sha elektrikani avtomatika части bo'yicha alohida bo'lishi kerak. Yo'q unaqa специалист lar. Bitta проектный institut hamma narsasini qilib bera oladigan darajada, 100% hammasini qilib bera oladigan darajada специалист lar borligini man bilmayman O'zbekiston ichida. Qaysidir ixtisoslashgan Yangi часть lar bor. Sohada, yangi liniyalar. Yangi liniyalar, yangi informatsiya, да. Stansiyalar, Xuddi yangi shunaqa. liniya. Fotoelektrostansiya bu bitta narsa. Misol uchun, bitta qanaqadir ham zavod qurilyapti deylik, qaysidir zavod qurilayotganda uni ichida hamma narsa bor uni. Hamma narsanikini aniq tiniq agar bilmaydigan bo'lsa o'sha narsaniki, bu qiyin. Misol uchun, bu anaqaga tegishli emas, nima deydi, Ip yuguruv yoki hali man matolar bilan ishlaydigan fabrikalarga tegishli emas, chunki bizada bu juda katta rivojlangan. Asosiy bu турецкий proyekt bo'yicha qilinadi va hamma narsa 100% o'sha yerdan keladi. Tutun proyekt уже o'sha yerdan yetib keladi, o'sha narsasidan keladi. O'sha uchun ularniki ancha mukammalroq, anchadan beri qurilayotgan narsalar bular. Yangi ishlab chiqarishda qurilayotgan narsalarnikini agar chet el proyekti bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha narsani yaxshi специалист lar, o'sha sohadan chiqqan специалист lar bilan qilinmagan bo'lsa, u proyektlari juda xom bo'ladi. Bu degani, misol, chet ellik proyektlar ham hammasi 100% to'g'ri degani emas, chunki bizada ham ko'p bo'lgan, o'sha турецкий proyektlarni ham tegi bilan o'zgartirib yuborganmiz. Mana bunga to'g'ri kelmaydi, mana bunga to'g'ri kelmaydi, mana bu yerda, mana bu yerda qo'shimchasi mana bu o'tgan degan narsalar ko'p bo'ladi. O'ziga moslashtirib qiladida proyektni. O'ziga ko'pchilik moslashtirib holatda qiladi. o'zidan Ba'zi joylarda, ayniqsa endi европейский proyektlarda ham xuddi shunaqa o'zgartirishlar boshqasi bo'lgan. Ko'pchilik endi bizanikilar o'sha yaxshi proyektni qilishni bilmaydi deb endi arkadoshlarimizga, shu turklarga murojaat qilib qo'yishadida, lekin u yerda shunaqangi o'zini o'yinligi bor. Biz ham nima deydi, qondoshmizada, qondoshmizada. Arkadaşlar Yomon qilishadi. Zo'r zo'r anaqalar borki, misol, bitta proyekt qilganda, proyektni to'liq ular kamdan kam holatda to'liq proyektni beradi ular. Ular asosan qisman beradi. Keyin ayrim payt qo'shib yuboradi bir Qo'shib yuboradi, qisman beradi, to'liq narsasini ko'rmaysiz, nimaga uni qo'shib tashlagan, nimaga mana bunaqa chiqyapti, nimaga anaqa. Keyin ertaga tenderga chiqarilganda o'sha summanikini siz o'sha katta narsa bo'yicha qo'shimcha narsalar bilan qo'shgan holatda berasiz, lekin andan пятно lar bo'ladi. Пятно larni ham siz mana bunaqa bo'lishi kerak, mana shunaqa bo'lishi kerak deb ozgincha rezervingizni qo'shasiz. Rezervingizni o'shanga hisobga olgan holatda sizniki narxingiz qimmatroq bo'ladi. Lekin ular o'ziniki berayotganda, san narxing qimmat bo'lyapti, keyin man o'zim odamim beray deydi. Ularga уже конкретный qanaqa bo'lishi beriladi. Ana o'shanda mana bu уже mana пятно lar ham yo'q, лишний narsa ham yo'q. Boshida biza mana shu turklar bilan konkurensiya qilayotganimizda tenderlarimizni постоянно yutqizardi, doim yutqizardi. Nimagaki, keyin уже mana изучение qilib, sekin bilib, bunaqa qilsa, nafaqat elektrikani olgandan keyin hatto liftnikini olyapmiz, водоснабжение nikini olyapmiz, пожарка ni olyapmiz, bunisini olyapmiz, unisikini olib turib bu yoqqa qo'yamiz, unisikini bu yoqqa qo'yamiz, mana buning yo'q deyapmiz, mana buning bor deyapmiz. Уже по факту qo'li kelib turib, o'sha klientni oldiga tashlab turib, sanda mana bu qarang, mana bunaqa, mana buning mana bunaqa, mana buning yo'q, mana buningda qara, shuncha kilometr beryapsanda, lekin mana buningda shuncha bo'lishi kerak, yo'q, mana matematik уже hisoblab ko'rsatib chiqarib berganimizdan keyin yaxshi deyapti. Lekin turklarga agar siz nimadir ish qilib beradigan bo'lsangiz, oxirgi nuqtasigacha sizdan so'rashadi. To'ppa to'g'ri. Biz turklar bilan ilmiy proyekt qildik, 2 yillik loyiha, amaliy loyiha bo'ldi va ishlash tajribasimiz bor. Hozir mana yana bitta loyiha topshirdikda, ularni juda yaxshi bilaman. Sizdan olishi kerak bo'lsa, oxirgi nuqtasigacha aniqlashtirib oladi. Kerak bo'lsa, tungi 10da ham siz bilan Zoom tashkil qila oladi. Lekin siz undan olishingiz kerak bo'lsa, yo'q, u xohlagan narsani sizga beradi. To'ppa to'g'ri. Siz uni nuqta vergiliga oxiriga yetib so'rab olmaganingizcha u qiyin. Xuddi shunaqa. Juda ishlash. Mayli, masala u masala endi alohida masala bo'lib ketdi. Yam endi. Endi chuqurlashib yubordik, manimcha, 2 soatcha gaplashib qo'ydik. Endi quyosh fotoelektrostansiyalar mavzusi qolib ketdi. Alohida mavzu qilamiz. Bu alohida mavzu qilamiz. Agar sizlar quyosh fotoelektrostansiya bo'yicha alohida mavzu qilib, mana shu bozorni ochishimizni xohlasangiz, albatta izohlarda "quyosh panellari" deb yozib qoldiring, biz albatta bu bo'yicha suhbat qilamiz. Oxirgi so'zlar bormi? Qarang, baribir o'zbekmizda, monopoliya qilyapsizda. Bir boshida aytdikku, haligi qaysi mavzuni xohlaysiz ochishimiz deyapsizda, odamlarni fikrini yo'naltiryapsiz. Yo'q, bu Oxirida qaysiga ovoz berish kerakligini berib qo'ydilar, to'g'rimi? Ho'p, mayli. Xohlagan mavzuylarni yozinglar, biz Kim harakat ko'p qilamiz. qancha talab qilsa, masalan, Va o'sha mavzu bilan ketamiz. O'sha mavzuni yoritsa zo'r bo'ladi. Da. Kimgadir yoqar lola, kimdir atirgul shaydosi. Endi quyosh panellari ham yozib qo'yaveringlar. Ho'p, oxirgi fikrlar bo'lsa, hazil bo'lsin deyapmiz. Oxirgi fikrlar Umumiy mavzumiz nima edi? Xitoy bilan qanday kurashish kerak va bugungi holatimiz. Sohamiz edi. Soha. O'zi mavzuimiz shu energetika sohasi edi. Energetika sohasiga tashqi ta'sirlar edi. Imkon qadar mutaxassislarni jalb qilish, mutaxassislar bilan ishlash va nafaqat ishlash, ularni eshitish. Hali boshida aytganimizdek, mutaxassislar o'sha sohada ishlagan bilan uni gapi olinmasa, aytdikku, tanishlarimiz bor zo'r zo'r mutaxassislar, lekin gapi olinmavermaydi ko'p ham. Olinmasa baribir foydasi bo'lmaydi. Shuni narsani tarafdorimiz. Xudo xohlasa, bizni hali o'sishimiz bilan bu yoqdagi yangilanishimiz ham bir biriga tenglashib olishini tilaymiz, xudo xohlasa. Shu hozircha mavzu. Anvarjon nima deydi endi? Anvar aka. Ну, oxirgi gapimiz, endi gap oxirgisi bo'lmaydiyu, xudo xohlasa, hali ko'p gaplashamiz, inshaalloh. Shu podkastga hozir qisqacha xulosa. Qisqachami? Maza qildim, to'g'risini aytganda. Nima, endi o'zimizda nimayda kasbdoshlar bilan gaplashadigan bo'lsa, o'zi maza qiladi odam, fikr almashib, boshqa qilib. O'sha uchun ham o'zi seminarlarda ham yurishimizdan maqsad shu, o'zi O'zbekiston bo'yicha boshqa kasbdoshlar bilan fikr almashib, nimada ham o'zimizga yengillik olib, hozir ozgincha ozgincha bo'lsa ham informatsiya o'zimiz uchun olib, shunaqa qilyapmiz. Man o'zimga xursand bo'ldim. Xudo xohlasa, yana chaqirsangiz, yana kelamiz, inshaalloh, yana yangi temalarni ko'tarib, o'sha haqida suhbat qurishib. Nur Yana aytib qo'yingda, bu fikrlarimiz, hurmatli tomoshabinlar, shaxsiy fikrimiz. Shaxsiy. Bu fikrlarimiz xato bo'lishi ham mumkin bu yoki kimgadir ko'rsatma yo kimnidir ayblash emas. Biz o'zimizni ichimizdagi fikrlarni tashqariga chiqardik, shaxsiy fikrlarimiz. Kimnidir xafa qilgan bo'lsak, uzr so'raymiz oldindan, chunki baribir chiqazib uzr so'ratishlaring shart emas. Ja u yerga bormas, aka, aytib qo'yamiz, ja unaqa emas. Do'stlar, mana bir yaxshi oyda bir yaxshi reja bilan boshladik podkastni. Manimcha, yaxshi mavzularda suhbatlashdik, ja chuqurlashmadik, kimnidir dilini og'ritmaslikka harakat qildik, o'zimiz shaxsiy fikrlarimiz bilan o'rtoqlashdik sizlar bilan va sizga ham tilaymiz yaxshi fikrlar bilan, yaxshi, nima deydi, yaxshi maqsadli bo'lishi kerak inson. Va umumiy podkastimizni xulosasiga keladigan bo'lsak, elektroenergetika sohasi, elektrotexnika sohasi bizda tez sur'atda rivojlanyapti va biz zamondan orqada qolib ketishimiz kerak emas. Biz bilimimizni doimiy oshirish ustida ishlashimiz kerak va aytib o'tgandek, bir birimizni eshitishni o'rganishimiz kerak va har bitta sohaning o'zining mutaxassisi bo'ladi. Bu mana shu sohani uning mutaxassisidan fikrlashib yetish kerak, iqtisodchi yetish kerak emas yoki bo'lmasa ko'chadagi bitta chiroyligina akalar yetish kerak emasda. Mutaxassislar bilan fikrlashilsa, bu davlatimiz rivoji uchun ham juda katta hissa qo'shadi. Shu o'rinda Quvvatga rahmat aytamiz. Quvvat do'konlar tarmog'i, barcha turdagi elektrotexnika mahsulotlari, kabel mahsulotlarini albatta do'konlarimizdan olishingiz mumkin. Sog' salomat bo'ling. Sarvar aka, Anvar aka, sizlarga katta rahmat aytamiz. Sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar, ketgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar. Rahmat.